Hop bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve salatu ala rasulihil Mustafa ve ala alihi ve ashabihi ve men tabi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Azizler, kadirdanlar, bugün tün Toshkentda saat 12:30 bo'ldi shekilli. 11:30 buldu benimce. Bizde 10:30 buldu. Bizde diyeceğim de Birleşken Arap Emirlikleri Dubai'de ben. Bemalol bugün dostlarımızga bazı mülahazalar doğrusudur. İlmi suhbat kılış rejalarımız var. Savol cevaplar ham kılamız. Albatta savol cevap meselesi de Zoom bizga yaxshigina xizmat qilib turgan edi. Hozir Zoom'ga ya'ni aktivlashtira olmadik Zoom'ni. Endi bu jonli muloqotda balki yozib savollar beramiz. Alloh nasib qilsa o'qigan bilganlarimizdan o'rtoqlashamiz. Meni qo'limga Telegramimga 5 minutga yaqin bir darsning ovozli yozuvi kelib tushdi. Afsuslar bo'lsin, u ovozli yozuvni eshitganimda hayron qoldim, hayron qolarlik darajada. Bizni yuzimizga tashqaridagi asosiy musulmon jamoasiga boshqa gaplarni gapirib turgan mashhur maydondagi bir kishi o'zining tor doiradagi shogirdlari bilan, ya'ni shogird deb buni ahli ilm deb borib undan dars olmoqchi bo'lganlarni shunaqa darajada taassub bilan, shunaqa darajada boshqa musulmonlarga muxolif shaklda tarbiya qilyapti. O'sha suhbatni eshitib, ya'ni asl maqsadni, asl mavzuni, ilmiy asosini o'zi kitob ko'radigan darajaga yetmagunga qadar ajrata olmaydigan odamlar o'sha majlisdan chiqib, xosatan O'zbekistondagi barcha musulmonlarga, 99% musulmonlarga muxolif bo'lib oladi. Muxolif bo'lyapti. Hozir shu kunda bu narsa qayerdan qaynab chiqyapti? Ilmdan gapirsak, Qur'ondan gapirsak, hadisdan gapirsak, salafning fahmidan gapirsak, mana dalil, mana hadis, mana sahih rivoyat desak, bu gaplarni olmasdan shaxsiy taassubi bilan, ya'ni o'zining fikriga yopishib olib, bizni va ko'p musulmonlarni adashganga chiqarayotgan bolalar qattan paydo bo'lyapti. Aqlimiz shoshib turgan edik, bitta misol meni qo'limga kelib tushdi. Hozir men buni inshaalloh tahlilini sizlar bilan qilamiz. Faqat bu yerda masala musulmonlarning boshiga bu kunda juda ko'p musibatlar tushib turgan paytida o'zi musulmonlar birlasha olmay, birlashishlik uchun ming chora imkon qidirib turgan paytida bu masalalar kerakmi degan savolni berishga shoshilmang. Al aynan o'sha musulmonlarni ya'ni birlashib turishligiga rahna solayotgan voqealar, hodisalar, urunishlar haqida so'z gapiraman. Mandagi ovoz juda ya'ni yuzlarni ochib yuborgan ovoz. U ovozni eshitgan paytingizda nahotki axir bu gap nasidiku? Men
Hanefi mezhebide men deb ilan kıygen edik bu adam. Men men şu mezhebke ergeşemen degen edik bu. Ne üçün has dairede uzun uge kulak saptırgen adamlarge bu gapni gapirip taşkarıge çıkkanda haklagendek faaliyet kalışlikke destek biri yaptı degen saval tuğuladı sizde. Şunun üçün sohbetini eşitin. Ve braderler hazır bana 300'ye yakın adam kuzatışını başladı. Bir iltimas var. Şimdi şu 287'deyken hazır. 287'de adam uzunun sahifesi de ulaşsın bu sohbetini degenim bilen 10% adam kulak salıyordu. Lekin braderler bunu kengra tarqalışlığı hizmet kılsak yaxşı boladı. Çünkü şahsi düşüncemizmez. Ümmetinin birliğine hizmet kıladigan işlerden. Her kim kolundan kegen işini kılış gerek. Bu masalalarda yana qaytib aytaman. Abror Muxtor Aliyning şahsi fikir tushunchalarini olmang, kerak emas. Meni şahsi tushunchalarimga hiç kim ergashishga majbur emas. Lekin aytadigan gapimiz Qur'onga va sunnati saniyaga va Qur'on va sunnati saniyani ilk avvalo bu ummatga tushuntirib bergan sahobalar, ularning shogirdlari va bugunga qadar yetib kelgan yengilmas jamoa ahli sunna va jamoaning fikrlarini o'rtaga tashlar ekanmiz, biz neytral qolamiz. O'sha narsaga amal qilish hammamizning burchimiz, zimmamizdagi vazifamiz bo'ladi. Mazhab masalasi. Nimaga shuni ko'taraveramiz deyaptilar? Bismillah. Starbucks olib keldi qo'shni o'rtog'im, sheriklarimiz. Starbucks ichyapman. Yaxshi, ya'ni bismillah. Mazhab masalasi. İslam ummatining mazhabga bo'lgan e'tibori qanday bo'lgan tarixdan? Mazhab kerakmi? Mazhab dindanmi? Yoki dinga g'ayri narsami? Mazhabga ergashish vojibmi? Yoki vojib emasmi? Xohlagan odam xohlagan o'rinda biroz ilmiy salohiyatga ega bo'lsa, Qur'on va sunnatdan o'ziga yoqqanini olib ketishligi joizmi? Yo'qmi? Bugungi kunda mazhabsizlar, bemazhablar kabi gaplar eshitilyapti, quloqqa chalinyapti. Ular kim? Aynan umuman mazhabi yo'q odamlarmi? Qur'on va sunnatni olib hech kim tarixda aytmagan yangi gapni gapirganlar bemazhablarmi? Yoki bemazhablik ta'rifi o'zi nima? Mana shunga o'xshagan narsalarni o'rganamiz. Islom ummati birodarlar, islom ummati. Islomning ya'ni asl manbasi Qur'oni Karim nozil bo'lish jarayonlarida yoq turli fikrlilikni qo'llab-quvvatladi. Turli fikrlilik o'sha Qur'oni Karim oyatlari va u oyatlarni bizga yetkazib berayotgan sodiqul amin bo'lgan ishonchli zot bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi va sallamning jumlalarini ummat bir necha xil ma'noda tushungan va bu bir necha xil ma'noda tushunganligini aynan shu vahiy sohibi Nabi sallallohu alayhi va sallam tasdiqlaganlar. U ham to'g'ri, bu ham to'g'ri deganlar. Bazı orullarda onu ruhsatını aldı degenler ve karşı taraftaki aynen uşa işinin ziddini kigen adamge azimetini kıpsan degenler. Azimet insan özüge takva cihatını alıp amal kılıçligiye aitiladı. Azim kast bilen özümen şunu kılaman deydi, başkalarına mecburlamaydı. Ruhsat o, ruhsat cihatını amal kıladı. Ruhsatiga ilinadi, taqvo undan talab qilmaysiz. Men bir soddaroq tushuntirish uchun aytayapman buni. Demak, islom ummatining asl manbasi bo'lgan Qur'oni Karim va Nabi sallallohu alayhi va sallamdan bizgacha yetib kelgan sahih sanatdagi hadislar ularni taxassusi o'z sohasining egalari tushuntirib bermasa xohlagan odam Qur'on va sunnatga suyanyapman deb xohlagan mazhabni tashkil qilish imkoniyati bor. O'sha imkoniyat islom ummatini parchalab, parokanda qilib, mutlaqo dindan mosuvo qilib
qo'yishligi xatarini oldini olgan qadimdagi barcha bir ittifoq erishib kelayotgan mazhablar hisoblanadi. Mazhablarni voqealikdagi o'rni, roli islom ummatini ahli sunna val jamoaning mehvarida, doirasida mahkam ushlab turishlikka xizmat qilgan. Shuning uchun ulamolarning juda ko'pchiligi mazhabga, ya'ni o'zidan yuqori turgan ulamolarning ijtihodlariga shubha bilan qaraganlarni tanqid qilishgan. Mazhabni zaruriy ishlardan ekanligini bildik, hatto sahobalar ichida o'sha mashhur asr namozini Bani Qurayzada o'qiymiz degan ma'noda kelgan hadisdan, yana boshqa bir qancha ma'lumotlardan, ba'zi o'rinlarda ummat talab qilgan narsani payg'ambar alayhi salatu vasallam yengilini qilganlari va qattig'ini qilganga indamaganlari, bir odamga roza buyurganlari, bir odamga jihodni buyurganlari, yani namozni o'zida sollu kama ra'aytumuni usolli, qanday namoz o'qiganimni ko'rgan bo'lsanglar shunday o'qinglar degan hadislarini turli tushunish. Dastlab o'qilgan namozni ko'rgan odam namozni o'shanday o'qigan, aslı bu namozni eng oxirida qanday o'qigan bo'lsam shunday o'qinglar degan ma'noda tushunganlar Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning o'sha eng oxirgi namozlarini olganligi. Mana shular mazhablarni mavjudligini taqozo qildi. Mazhablarni mavjudligini taqozo qildi. Abdulmalik ibn Marwan İmam Malik rahimahullohga qarab bir kitob yozishlikni tavsiya qilgan. İmam Malik rahimahulloh Muvatta degan kitobni yozdilar. Muvatta. İmam Malikning yozgan kitoblari islom ummatining ichida o'zining manfaatining kengligi, fiqhi jihatdan kuchliligi va sanad jihatidan o'ta kuchli, quvvatli sanadga egaligida hatto boshqa toplamlardan o'zining jihatida ustun turadi deydi. Muvatta o'sha Abdulmalik ibn Marwan Muvattani ko'rganda o'zi katta shayxlardan. Muvattani ko'rganda aytganki, Imom Malikka boshqa hamma mazhablarni yo'qqa chiqarib, shu Muvattoga jamlaymi odamlarni degan. Deganda Imom Malik aytganlarki, yo'q deganlar. Sahobalar dunyoga tarqalib ketdi, har kim ko'rganicha rivoyat yetkazdi. Har bir sahobani nuri bor, har kim o'z mazhabida ketaversin. Men to'plaganim bu menga yetib kelgan rivoyat dedilar. Shuni dalil qilib ulamolar aytadiki, mazhablarni bo'lishligiga mujtahid imomlar o'zlari, ya'ni yo'l qo'yishgan. Ilmiy asos bu. Imom Abu Hanifa rahimahulloh davrlarida, tiriklik paytlarida u kishining ijtihodlarini montaj shantaj qilib odamlar turli ulamolarga yetkazganda Imom Abu Hanifa rahimahullohga tanqid nazari bilan qaragan odamlar keyinchalik Imom Abu Hanifa rahimahulloh bilan ko'rishgan paytlarida yoki u kishining aytgan fatvolariga keltirgan dalillarini ko'rgan paytlarida tan berishgan. Aytishgan ki, bu odam deyishgan ergashishlikka loyiq inson deyishgan. Ta'rif aytisharkan Abu Hanifa mana shu ustunni tillo desa isbotlab beradigan odam deyishgan. Abu Hanifa rahimahulloh fiqh borasida boshqa barchaning oila boshlig'i degan Imom Shofiyning o'zlari. Imom Shofiy rahimahulloh 8-9 yoshida Makka mukarramada fatvo aytgan odam. İmam Ahmad rahimahulloh davrlarida faqat o'sha fatvoga ergashish ko'payib ketganda hadisga quvvat berish kuchaygan payt. Keyin ahli bid'atlarga qarshi kurashilgan payt. Bu mazhablar tanqidlarning har qanaqangi zarbasidan omon chiqqan mazhablar. Va islom ummati bil ittifoq mana shu mujtahidlar ijtihod qilgan masalalarda eshik yopildi deyishgan. Qaytaraman birodarlar, yaxshi eshiting, bu ilmiy gap va bir qancha kitoblardan keyin xulosa qilinadigan gap. Yozib qo'ying buni. Sizga ro'baro'yingizda
ijtihod berkilgan degan gapni tanqid qilmoqchi bo'lgan va ijtihodni hammasini ochishimiz kerak degan besh barmoqiy paypoqiy mazhabidagi odamlarni gaplarida dovdirab qolmasligingiz kerak. Ha, ijtihod berkilgan degan gapning o'zini manzili bor. Qayerda ijtihod berkilgan? Men yuqorida sanab o'tgan ulamolarning, ya'ni butun islom ummati bil ittifoq bularni mujtahidi mutlaq deb qabul qilgan Abu Hanifa dek zotlar, Imom Shofiy dek zotlar, Imom Malik dek zotlar, Imom Ahmad ibn Hanbal dek radhiyallohu anhum ajma'in zotlarning ijtihodlari berkilgan. Bular ijtihod qilgan mavzuni berkitilgan. Nimaga? Agar bular ijtihod qilgan mavzuni yana ochib yuborilsa, din qolmaydi. Din qolmaydi. Ya'ni Abu Hanifaning qilgan ijtihodini qaytadan ijtihod qilaman desa, bugun paypoqiylar paypoqqa mahs tortishlikka yangi ijtihod paydo qilishadi. Nima bo'ladi? Bizni o'zimizni yuqorimizda dinimiz shulardan keldi. O'sha o'zimizning yuqorimizdagi zotlarni tanqid qilaroq, ularning ijtihodlariga shubha uyg'otaroq, ularning ya'ni bizga yetkazgan dinlariga islom ummati shubha bilan qarashni boshlaydi, oqibatda din qolmaydi. Shuning uchun ulamolar mujtahidlar ijtihod qilgan masalalarda ijtihod eshiklari yopilgan deyishgan. Bu gapning ikkinchi bandi ijtihod yopilmagan degan gaplarga mujtahid ulamolarimiz ijtihod qilmagan masalalarda, yangi chiqqan masalalarda ijtihod ochiq. Mana o'rtadagi farq. Albatta yangi masala chiqsa ijtihod qilinadi. O'shanda ham ulamolarimiz, mujtahid ulamolarimizning usul qoidalaridan foydalaniladi. Keyin o'sha ijtihodga bugungi kundagi usul bilan murojaat qilinadi. Bu ham hammaning ishi emas. Demak, mana shu masalalarni to'g'ri tushunish aqli sog'lom odamlarga muvofiq gap bu. To'g'ri tushunsa bo'ladigan gap. Boshqa mavzularni misol keltirgan paytingizda, boshqa mavzularni tibbiyotni misol keltirganda, injineriyani misol keltirganda, dorishunoslikni misol keltirganda hamma tushunadi. Aptekaga kirib olib, hamma xohlagan doridan ichib ketaversin demaydi. Aptekaga borgan odam, dorixonaga borgan odam o'sha tashxis bilan boradi, nima dori kerakligini yozuvi bo'ladi, keyin aptekadan dorini olib, kasaliga davo uchun ichadi. Bu hadis va oyatlar katta bir dorixona bo'lsa, har bittasining o'zini o'rni bor, har bittasining o'zini manfaatli jihati bor. Bu dorixonaga kirib olib, xohlaganimdan olib, xohlagandek ijtihod qilaman degan odamlar bugun o'zining birodarini, musulmonni so'yib, savob umid qilyapti. Savob umid qilyapti, musulmonni o'ldirish, unga tuhmat qilish, unga shantaj montaj qilishlikni savob deb o'ylayapti. Vaholanki, kitobi sunnatdan xabari yo'q, bexabar odam. Endi mana shu mavzu qayerdan kelib chiqyapti? Kim bu gaplarni qo'zg'ayapti? Oddiy xalq uchun bu kerakmi? Asli kerak emas. Oddiy xalq o'zining mazhabiga, o'zining mashrabiga sodiq bo'lib, sobit holda davom etyapti. Ularga hech bir muammo yo'q shu kunga qadar. Bugun muammo chiqayotganligi, bugun men ilmiy asosda o'sha sunnat inkorchilari bilan, ilmoniylar bilan, ateist dahriylar bilan, missionerlar bilan, qur'oniylar bilan bo'lgan bahslarimda aniq bir nuqtani ko'rib turibman. Aniq bir nuqta bor. O'sha nuqtadan boshqarilayotgan sistematik armiya bor. O'sha sistematik armiyaning da'vo nuqtalari, iplari bir joyga bog'langan. O'shalar islom ummatining yuqorisiga shubha uyg'otish uchun harakat qiladi. Hammasining urinish nazariyasi bir xil. Biri aytadiki, sunnat kerak emas deydi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga shubha uyg'otish sunnat kerak emas. Nuqta bir joydan boshqarilyapti. Sunnat kerak emas deyapti. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga shubha uyg'otyapti. Nimaga desangiz, uni o'rniga meni eshit demoqchi bo'ladi. Yana biriga qarasangiz, Qur'on shubhalik deydi. Buni missionerlar qiladi. Yana biriga qarasangiz, Qur'on ham sunnat ham kerak emas. Buni ateistlar qiladi. Yuqoriga shubha uyg'otish.
sünnet inkarçıları barcha müştehitlerini siyasi basımning sarayiga mullalik qilgan odamlar deydi. Sünnet inkarçılarını hozir bizda rivojlangani yok. Boshiga bir urup botqog'iga botirib qo'ydi bularni. Alhamdulillahi robbil alamin. O'zbek segmentidagi musulmonlarning aqli, salohiyati yetarli bo'lganligi uchun sünnet inkarçıları rivojlana olgani yok. Xalq qabul qilgani yok. Lekin ularga ozgina quloq soptursangiz, Abu Hanifani İmam Buhari kafir degen deydi. İmam Ahmet'nin oğlu Abdullah Abu Hanifani kafir degen deydi. İmam Buhari'ni iki marta tavba kıldırıp ölgen, kafir halde ölgen degen tarihte ötgen, şubha uyg'otishga harakat kılgen düşmanlarının matnlarini tarqatib yürüştü. Türklerde juda meşgul bu. İmam Buhari'ni 600 bin hadisten topladım degen gaplarini arifmetik hisoblab yolg'onga chiqarib o'tirishibdi. Mana shu usulning orasida bugungi mavzu o'laroq men suhbatini eshitgan shaxsning urinishlari mazhab ulamolariga shubha uyg'otish. Ularning ijtihodlarini rojih marjuhga bo'lish. Ya'ni bunisi quvvatli, bunisi quvvatsiz, unisi to'g'ri, bunisi mening nazdimda kuchli, dalilga ergashyapman degan da'vo bilan. Bu davoga ne kadar layık bu adamlar, bu aytayotgan gaplariga ne kadar sadık, onu sohbet davomida ko'ramiz. Xo'p. Demek, xulosa qilaylik. Qur'on, sünnet asıl manbamız bizni. İcmai ümmet, o'sha İslam ümmetinin salaf ulamoları tomonidan asos solingan mazhablar. Ular icma qilgan masalalar va qiyos. Qiyosning o'zining rukunlari, asoslari, voqealikka tushish tushmasligi, illati, sabablari bor. Bu ilmiy istiloh. Bular asosida icmoi ummat qiyos kitobi sunnatga bog'lanadi. Icmo bilan qiyosning aktyorlari, ya'ni icmo va qiyosni mutaxassislari kitobi sunnatning mutaxassisi bo'lishi shart. Usul mana shu kitobi sunnatdan icma va qiyosni bog'lab beradigan usullar. Usulni bir qancha ta'riflari bor. Men soddaroq gapirishga harakat qilyapman. Demak, bular zaruriy. Yuqorida o'sha tanqid qilingan davrlarida tanqidlarni yorib chiqa olgan bu to'rt mazhab ulamolarimizni ijtihodlari yopilgan. Ular qilgan ijtihodni yana qaytadan ochishga mutlaqo hech kimning haqqi yo'q. Imom Abu Hanifa xato qilgan, mazhab yetib bormagan, unga hadis yetib bormagan degan odamlar o'ta xatarli ishga qo'l urayotgan odamlar. O'zi o'tirgan shoxni kesayotgan odamlar. O'zini o'zi o'ldirayotgan odamlar. O'zidan yuqoriga tosh otayotgan odamlar. U tosh osmonga tupursang yuzingga tushadi, shamolga tupursang o'zingga yopishadi. Degan maqolga tushadigan odamlar. Undan ham qo'polrog'i bor. Imomni mushrik degan bolaga sen valati zinosan degan imomni javobiga o'xshagan odamlar. O'zini yuqorisini tanqid qilish xatarli, diningizni tanqid qilyapsiz. Va bu tanqidda sunnat inkorchilari, Qur'on inkorchilari, missionerlar, ilmoniylar, bir qancha shunaqa din düşmanları bilen bir saftasız. Qatarını kuruyapsız. Demek, endi köpçiligimiz eşitiyatken mezhapsızlık nime? Ben bir joyda bir sohbetini eşitken edim. Bismillah. Türkiye'de namı meşgul bolgan bir biraderimiz var. Sadık Samarkandi degan biraderimiz. Hafizahullah. Bu kişi mezhepsizlik degeni, ben bir gapni gapirsam ya Şafii'den, ya Maliki'den, ya Hanbali'den, ya ki Hanefi'den çıksam, bu mezhepsizlik bu miydi? Bir gapni gapirsam tört tarasından bittesinden çıktı mı, boldu bu mezhep mi var mıydı deyipti. Mezhepsizlik ne maddesi? Mezhepsizlik mesela kan çıksa, kança miqdarda çıksa, tahorasi nedir? Uşnaka kadımda hiç kim gapirmagan gapni gapirsam bu mazhabsizlik.
mazhabsizlik deyapti. Bu mazhabsizlik emas. Abror o'ng qo'ldan ich sunnat debdi. Zubayr Abdulloh farosatni ishlat, bu farz. Qanaqasiga men chap qo'lda ichaman? Mana, aslida bundan men to'g'rilamagan ekanman. O'ng qo'lda ichi sunnat, farosat farz. Men esimni taniganimdan beri chap qo'limda hech narsa ichmayman, yemayman. İsimni taniganimdan beri. Bundan keyin ham inshaalloh robbil alamin isim og'ib qolmasa chap qo'lda hech narsa yemayman, ichmayman. Xo'p. O'zi mazhabsizlik nima? Mazhabsizlik islom shariatiga tahdid solayotgan eng xatarli bid'at degan ulamolarimiz. İslom shariatiga tahdid solayotgan eng xatarli bid'at. Bismillah. Xo'p. O'sha mazhabsizlik nima? Mazhabsizlik nima desa, ulamolar aytadiki, mazhabsizlik o'zini o'sha mazhab ulamolarining amallarida unisi rojih, bunisi marjuh degan da'vo bilan masalani mohiyatiga yetib boradigan, ya'ni salohiyati bo'lmagan holda mazhabni da'vo qilish. Bir ishni qilsam, Malikiydan chiqaman, Hanbaliydan yoki Shofiyiydan chiqaman yoki Hanafiydan chiqaman deyish aynan alla mazhabiyya. Ya'ni mazhabga ergashmaymiz biz. Bitta mazhabda yurmaymiz. Biz bir gapni gapirsak, bittasidan chiqyapmiz, bo'ldi, ketaveramiz deyish. Mana shu eng xatarli bemazhablik. Narginisi bemazhablik emas. Hech kim aytmagan gapni gapirishlik u dindan gapirish emas u. U havoiylik u, havoi nafsiyalik u. Mana bunisi, bunisi. Buni ham havoi nafsiyalik tomoni bor. Nafsiga yoqqani uchun ergashib ketayotgan tarafi bor, lekin bu mazhabni da'vo qilib mazhabsizlikka İslam ummeti yapken eşiğini kaytadan açıp yangi bir eşik açışlıkka urunuş bu. Bu bugünkü günde menemen degen adamın kolundan kelimeydi. Onge irgeçken adamlarını avvala özü halaketke uçurup kalgerlerini hem halaketke uçuratadı. Ana uşunaka geplerden birini eşitip kaldık. Bu has sohbetlerde bu yetken gep. Bu gepini sizlere koyup beremem. Mashhur Sodiq Samarqandiy degan birodarimiz xos suhbatda aytibdilar-ki, o'sha qullatayn masalasi bo'lsa kerak, suv masalasida suvni najos bo'lish, najos bo'lmaslik masalasida men bu masalada Malikiy mazhabidaman, deyibdilar. Ya'ni o'sha bir masalani aytibdilar, bu masalada Malikiy mazhabidaman, deyibdilar. Qon masalasida Shofiyiy mazhabidaman, deyibdilar. Zakotni qiymatini berish masalasida Hanafiy mazhabidaman, deyaptilar. Shunaqa qilsa bo'ladimi? Mana shu kim shu? Mana aytayapman nima deganlarini, ovozini eshitirdim xolos. Qaytadan gapiryapman, buni balki qo'yarman. Suv masalasida, suvni najos bo'lish bo'lmaslik masalasida Malikiy mazhabidaman. Qon masalasida qon chiqsa tahorat sinadimi sinmaydi masalasida Shofiylar sinmaydi degan men Shofiy mazhabidaman deyaptilar va zakotni qiymatini berish masalasida Hanafiy mazhabidaman deyaptilar. Hanafiylarda zakotni qiymatini bersa bo'laveradi degan, Shofiylar qiymatini emas asli o'zini berasan degan. Mana shu odam kim? Malikiyda bu mazhabdaman, Shofiyda mana qon masalasida bu Shofiyiydaman. Zakotni
qiymatini berish masalasida Hanafi mazhabidaman deyaptilar. Mana shu aynan bemazhablikning ayni o'zi. Endi bu gapni, masalan, Sodiq Samarqandiy birodarimizni yaxshi inson deb bilaman, axloqi joyida, dinga xiyonat qilmaydigan odam, diniy masalada shuni to'g'ri deb o'ylayotgan bo'lishi to'g'ri gumon qilamiz. Lekin kim kafolat beradi? Shu usulni o'qitayotgan odamlarning ichida bu masalalardan o'zining nafsiga tatabbu' qilib, tatabbu'ul mazahib, mazhablardan o'ziga yoqqanini olib ketmasligiga kim kafolat beradi? Kim ushlaydi ularni? Hech kim ushla olmaydi. Mana shu gapni eshitib, shu darsdan chiqqan bolalar ko'chaga chiqib olib, mana siz bilan bizni haqorat qilib o'tiribdi. Dinda, shariatda, islomda usullarga bo'lgan xiyonatning oqibatidan. Mana xiyonat deganda shaxsning xoinligi masalasiga gapirmayapman. Ilmga bo'lgan xiyonat. Asosni tushunmasdan qilinayotgan urinish oqibatida islom ummatini parchalayapti bular. İslam ümmetini parçalayıptı bular. Bular çıkıp olup, benim masalada Malikiyim ben, benim bu masalada Şafiiyim ben, benim bu masalada Hanbeliyim ben deseniz, kanday ularını nazarat kılasız? Kim bu ular? Yani bularını ne Kur'an'dan haberi var, ne sünnetten haberi var, ne salafının fahmiden ve ümmetinin ihtilafıdan. Umumun haberi yok adamlar. Dalil ayeti yaptıyken kudur, Sodiq Samarqandiyning tarjimasiga ergashib yurishibdi. Salafga ergashamiz deyishyapti, tarjimaga ergashyapti. Qani salafga ergashganlar? Qani? Endi yana bitta mantiqan qaraganda, aqlan qaraganda bu rojiqku deyapti. Ya'ni aqliy aqlan qabul qiladi-ku deyapti. Endi Sodiq Samarqandiy birodarim, sizga savol. O'sha aql, o'sha mantiqqa ko'ra to'rtta mazhabni nima kerak bor unda? Siz aytayotgan qon masalasida shofiiyman, zakotni qiymatini berish masalasida hanafiyman, suvni najas bo'lish bo'lmaslik masalasida malikiyman, yana bir qaysidir masalasida hanbaliyman desangiz, bu silsilani yig'ib bir kitobga yozsak, Sodiq Samarqandiyya mazhabi paydo bo'ladi-yu. Sodiq Samarqandiyya mazhabi paydo bo'ladi. Agar bunga ijozat berilsa, to'g'ri mana shu gap deyilsa, Sodiq Samarqandiyya mazhabi paydo bo'ladi. Bu mazhabga ergashganlar islom ummatining ulamolari tomonidan keladigan tanqidga dosh bera olish kerak. Asr davomida ummat buni qabul qilish kerak. Aytgan gapini isbotlab berish kerak. O'sha masalada Hanafi mazhabi rojih, mana bu masalada Shofiiy mazhabi rojih degan gapida Hanafiylar bilan bu masalani yuzma-yuz gaplashib olish kerak. Qani qaysi tomondan rojih? Kim rojih? Kim aytyapti sizga buni rojih deb? Buni isbotlash kerak. 5-chi mazhab paydo bo'ldi. Endi aqlan, mantiqan nazar solib qarasangiz, islom ummati 1300 yildan beri, men 100 yil u yoq bu yoqni olib tashayapman. 1300-1400 yildan beri 1400 yildan beri to'rtta mazhabni qabul qilib, qolgan mazhablarni hammasini shu mazhablarda jamlab amal qilib kelyapti. Qandaydir sodiqiyya mazhabi paydo bo'lgani yo'q. Qandaydir yana bir paypoqiyya mazhabi paydo bo'lgani yo'q. Hamma nima bo'lsa ham shu mazhablarga murojaat qilyaptimi? Demak, hozir Sodiq Samarqandiy birodarim, siz aytayotgan gap tarix mobaynida, 1400 yil mobaynida mutlaqo zafar topmagan gap. Bunga urinish qilganlarni hammasini yer tishlatishgan ulamolar. Qanaqa ma'noda, ya'ni ilmiy ma'noda bu mumkin emas deyishgan. Agar ruxsat berilganda edi, hozirga qadar o'sha palonchilar mazhabi, pistonchilar mazhabi bo'lib shakllanib, islom ummati hammasi unga ergashadigan bo'lib qolardi. Unaqa bo'lmadi-ki. Unaqa bo'lmadi. To'rtta mazhab. Masalan, ahli sunna val jamoamisiz? Ha. Qaysi mazhab? To'rtta mazhab fiqhda. Bu degani boshqa mazhablar bor edi, lekin shakllanmadi. Islom ummatiga mutlaq bayonotlarni yetkazib bergani yo'q qolganlari. Ulardan olingan kuchli, quvvatli ma'noda to'rtta mazhab qoldi fiqhda. O'sha to'rtta mazhabdan boshqa yana bitta shakllanganda edi, Sodiq Samarqandiy birodarimizni hozir aytayotgan gapi to'g'ri bo'lardi.
şekillenmedi ki. Şekillenmedi. Yani yok. Törtte mezhabını bütün İslam ümmeti taniydi. Bular yani Sodiq Samarqandi birodarimizni men yaxshi gumon bilan gapiryapman. Agar bu yaxshi gumonim g'olib bo'lsa, Sodiq Samarqandi o'zi uchun rojiq deb ketaverishi mumkin, lekin boshqalarga aytyapti, yangi mazhab paydo bo'ldimi? Ertaga nafsoniy mazhabi, paypoqiy mazhabi, yana ayfoniy mazhabi, Samsuniy mazhabi, Googleiy mazhabi, opera kiligiy mazhabi ko'payib ketadi bunaqa mazhab. Din qoladimi? Sodiq Samarqandiy birodarim. O'sha yuzma-yuz ko'rishgan paytimizda aynan shu masalalar to'g'risida nuqta qo'ygan edim. Aytgan edim men. Siz rojiq deysiz-u? Xo'p. Uni rojiqligiga qarshingizda turgan odamni javobini ko'rishingiz kerak. Qanaqasiga siz rojiq desangiz, Sodiq Samarqandiy rojiq dedi deb ketaveramiz. Mun bo'lmaydi-ku, unaqa gap yo'q. Davomini eshiting, ya'ni bugun yoshlarimizni fikriy ma'noda islom tushunchasidan, salaf fahmidan uzoqlashtirib, islom ummatiga ozginagina mutaassib jamoani dushman holda tarbiya qilayotgan odam ichkaridan fosh bo'lyapti. Sodiq Samarqandiy birodarimizni men shaxsiga nisbatan har doim hurmat bilan gapirganman, lekin Sodiq Samarqandiy birodarim qilayotgan ishingiz o'ta xatarli. Yoshlarni zaharlayotgan ish, mutlaqo islom asoslariga to'g'ri kelmaydigan ish. Davomini eshiting. Va davomida sunnat inkorchilari nima degan bo'lsa, o'sha gapni gapirganlar. Umumiy xulosa. Nima uchun men bu masalani Hanafiylar rojih yoki Shofiiylar rojih yoki Malikiylar rojih. Rojih degani kuchli degani. Bu masalada bular kuchli deyapman. Men bunda Hanafiylarga ergashmayapman, dalilga ergashyapman deyapti. Mana shu gap, mana shu gap. Uzun dumi bor yolg'on. Men dalilga ergashyapman degan bugungi kundagi manaman degan odam ben dalilge irgeş yapman dese uzun dümlük yolg'onni gapiryapti. Yani ovozi pasakan, menga ovozi pastligi to'g'risida yozyapsizlar. Ovozi pas endi. Men sizlarga borini eshittiryapman. Mikrofonga yaqin qo'yib aytyapman, lekin o'zim sizlarga ma'nosini aytib beryapman. Ya'ni aytyaptiki, Sodiq Samarqandiy, men Hanafiyga ergashmayapman. Abu Hanifaga Abu Hanifa bo'lgani uchun ergashmayapman. Ha? Dalilga ergashyapman. Kim dalilga ergashadi? Shu kunda men sizga bir dona odam top bering hozirgi kunda kitobu sunnatga mana shu masalalarda, ya'ni ijtihodiy masalalarda kitobu sunnatga to'g'ridan to'g'ri ergashayotgan kim bor? Buxoriyda sahih hadis bor deyapti. Buxoriyga ergashyapti u. Va sahih hadisni o'zini olib turib o'shandan ma'no chiqarmayapti. Uni Fathul Boriyga qarayapti. Avnul Boriyga qarayapti. Uni sharhiga qarayapti. Muslimdan kelgan sahih hadisni o'qigandan keyin Muslimdagi hadisni o'ziga ergashmaydi, dalilga ergasha olmaydi. Yolg'on, eng katta yolg'on bu. Muslimdagi hadisni o'qigandan keyin Navoviyning sharhiga qaraydi. Navoviyning sharhiga tikiladi, boshqa iloji yo'q. Qur'oni Karimni o'qigandan keyin usulga qaraydi. Qur'oni Karimni ahkom oyatlarini o'qigandan keyin tafsirga qaraydi. Sababi nuzulga qaraydi, Makki madaniyasiga qaraydi. Bu oyatning sahobalar qanday tafsir qilganligi, bu oyatga payg'ambar alayhi salatu vasallam qanday ma'no aytganlariga qaraydi. Bu oyatga payg'ambar alayhi salatu vasallam aytgan ma'noga sahobalar qanday amal qilganiga qaraydi. Birorta odam men dalilga ergashyapman degan gapida sodiq emas, yolg'on. Sodiq Samarqandiy birodarim, ismingizga zid ish qilyapsiz. Gapingiz yolg'on. Yolg'on birodarim. Qanaqa qilib dalilga ergashasiz? Kimsiz ya'ni? Ya'ni men rojih bildim deyaptilar. Sodiq Samarqandiy
bu ummatning bu masalan 40 millionga yaqin o'zbek zabon musulmonlar bor. 40 millionga yaqin o'zbek zabon musulmonlar Sodiq Samarqandiyning bu gapiga ergashishga qanaqa kafolat bor? Hech qanday kafolat yo'q. Ba'zi masalalarda ko'rdik, javrab deb o'qib, paypoq deb tarjima qilyaptilar. Javrab to'g'risidagi mujtahid ulamolarning ittifoqi bilan aytilgan ma'noni chekkaga surib qo'yib, o'zlari betahoratlikka fatvo aytibdilar. Eng xatarli masala, masalan, bir kunda 5 vaqt namoz o'qiydigan odamni namozi benamoz bo'lib qolishligi eng katta xatar. Inson xavotir qiladi. Xavotir qiladi. Barcha mazhab ulamolarimizda, masalan, bir quduqda suv bor, tahorat qilib namoz o'qiyapsiz, quduqdagi suvdan tahorat qilib namoz o'qiyapsiz. Bir hafta namoz o'qidingiz. Bir haftadan keyin qarasangiz, quduqda bir it o'ligi yotibdi, suvning ichida. Nima qiladi desa, bir haftalik namozini qaytadan o'qiydi. Nimaga? Tahorati tahorat bo'lmaganligi uchun. Suvni bilmagan najosatligini tahorat qilib namoz o'qib qo'ygan. Bir haftadan keyin ko'rsaki, najosat turibdi suvda. O'sha suv bilan tahorati tahorat bo'lmagan. Nazrida tahorat bo'lgan uni. Lekin ko'rsaki tahorat bo'lmadi bir haftadan keyin. Nima qiladi? Bir haftalik namozini qaytadan o'qiydi. Muddati to'g'risida biroz ixtiloflar bordi, lekin qaytadan o'qiydi namozlarini. Paypoqqa mahs tortgan odamning bil ittifoq islom ulamolarining bil ittifoq oyat va hadislarning usulidan kelib chiqqan ijtihodi hozirgi kundagi paypoqlarga mahs masx tortsa tahorat bo'lmaydi. Buni men Qur'ondan, sunnatdan, hadislar muhaddislarning qavli bilan, İmam Abu Hanifa'nın kavulları bilen, İmam Mayirlerinin kavulları, Şafii, Maliki, Hanbali ulamalarının usulleri bilen isbatını keltiriverdim. Abror Chekkada Sodiq Samarqandiy alakası yok bu gaplarga ilmi asosda keltiriverdim. Hozirga kadar bu gapga ko'nmasdan Sodiq Samarqandiyning tarjimasiga ergashib shu menga kifoya deb yuribdi bolalar. Nimaga? Meningga o'xshagan suhbatlarning ta'sirida. O'zining yuqorisidagi ulamolarga shubha uyg'otayapti Sodiq Samarqandiy birodar. Shubha uyg'otayapti, mujtahidlarga shubha uyg'otayapti. O'sha paypoqqa mahs tortishlik haqidagi fatvosidan keyin atrofidagi odamlar menga dushmanlik, yomonlik qilmoqchi bo'lib qasd qildi bir ikkitasi. Lekin ba'zi o'sha joyda yurgan yaxshi birodarlarim bor. Ular vaziyatni to'g'ri tushunib turishibdi. Xato ketayotganini, Sodiq Samarqandiy birodarimizni bu vaziyatga tushib qolishligi xatarli ekanligini bilib o'tirishdi atrofida o'tirganlar. Undan ham xatarli gaplar bor, eshiting. Mana mantiqsizlik endi. Aytyaptilarki, İmam Abu Hanifa bo'lganligi uchun emas, daliliga ergashyapman. İmam Shofiiy bo'lganligi uchun emas, daliliga ergashyapman. İmam Malik bo'lganligi uchun emas, daliliga ergashyapman. Bu degan nima degani? Ulardan ko'ra men dalilning kuchini, quvvatini yaxshi bilaman degani. Soddagina gap shu. Masalan, İmam Malikni İmam Malik ekan uchun ergashmayman men. Daliliga ergashaman. Dalili quvvatlik. Mana shu dalil o'zi asli İmam Malikning dalili emas, Abu Hanifaning dalili emas, İmam Shofiiyning dalili emas u. U dalil payg'ambar alayhi sallatu vasallamning hadislari. O'sha dalildan tushungan zotlar mujtahidlar. Ular o'sha ijtihodlari usuli bilan ijtihod eshiklarini yopadigan darajada ishni qilib qo'yishgan. Ya'ni ular qilgan ishni boshqa odam qaytadan tajriba qila olmaydi. Qilsa natija shu 3tadan 4tadan boshqa narsa natija chiqmaydi.
Çıkmaydı o netice. Endi qarang. Mana shu joyda mantiqsizlik bor. Abu Hanifa bo'lgani uchun emas daliliga ergashdim. İmam Shofiy bo'lgani uchun emas daliliga ergashdim. İmam Malik bo'lgani uchun emas daliliga ergashdim. Mu men lekin hammalarini tan olaman deyaptilar. Qana qilib ularning daliliga ergashdim o'ziga emas deb uni tan olaman deyapsiz. Qana qilib ularni tan olmayapsiz siz. Tan olmayapsiz. Dalil kelgan paytida yani nafsingizga yoqqan, siz o'rgangan, siz bilgan tor doiradagi ilmiy xulosangizga ergashyapsiz. O'zingizni tor doirangizdagi ilmiy xulosangizga ergashyapsiz. Xuddi shu masalada bir kishi menga aytgan edi. Abu Hanifa xato qilishi mumkinmi? Ha, mumkin dedimmi. Ha, boshqa mazhablar xato qilishi mumkinmi? Mumkin, ha? Ular payg'ambar emas, xatodan xoli emas. Xo'p. O'shaning uchun dalilga ergashaman dedi bittasi menga. Dedim aytdimki, siz ham o'sha dalilga ergashayotganingizda xato qilishingiz mumkinmi? Desam o'ylanib qoldi. Tushunib qoldi. Aytdiki, to'g'ri dedi. Men ham xato qilishim mumkin ekan dedi. Mumkin emas dedim, %99 dedim. Ya'ni siz bu ishni uzu qaralari, eng peshvolari, imomlari qilib o'tgan ishga ular xato qilishi mumkin deb qo'lingizga olib, siz tajriba qilyapsiz. Yana aytayapsizki, men ularni tan olaman deyapsiz. Sodiq Samarqandiy birodarim, tan olsangiz nimaga ularning dalillarini sartirovka qilyapsiz? Kimsiz siz? Siz o'sha 4 ta mazhabga o'zingizni 5-chi mazhab sifatida nomzod qo'yyapsiz. Bu nomzod hozirdan aytib qo'yib o'tmaydi. Men aytganim uchun emas, bil ittifoq butun ulamolar buni tarixda aytib kelishgan. 4 mazhabdan keyin ba'zi katta-katta ulamolar chiqib ijtihod da'vosini qilishgan. Lekin buni hech kim, hech bitta ummat qabul qilmagan. Chunki ya'ni vaqt isrofi bo'lgan ish u. O'zingizni masalan Sodiq Samarqandiyni bu gapini ichida bu mening Alloh bilan o'rtamdagi ta'abbudiy narsa degan gapini men yoqlayman. Bu masalan Sodiq Samarqandiy birodarim buni rojih marjuh deb o'zi amal qilsa gap bo'lishi mumkin emas. Lekin bu odam Sodiq Samarqandiy birodarim mantiqsiz shaklda ta'abbudiy masalangizni Alloh bilan o'zingiz o'rtangizdagi masalani ommaga dars qilib o'tyapsiz. Ommaga dars qilib o'tyapsiz. Qanaqasiga ta'abbudiy bo'ldi bu endi? Noto'g'ri-ku. Qanaqa ta'abbudiy bu? Odamlarga o'rgatyapsiz siz. Odamlar bu gapni eshitib, ko'chaga chiqib olib, boshqa odamlarga ham hadisda undoq dalilga ergashaman, Imom Abu Hanifaga emas deb yuribdi. Menga mantiqni tushuntirib beringlar. Sodiq Samarqandiy birodarimizni sevib qolib aytgan gapi shuniki to'g'ri deb tarjimasiga ergashib yurgan birodarlarim, menga mantiqni tushuntirib bering. Daliliga ergashaman, Abu Hanifaga emas, lekin Abu Hanifani tan olaman. Nima degan u? Abu Hanifani nimasini tan oladi? Sodiq Samarqandiy birodarlarim, nimasini tan oladi? Mujtahidligini tan oladimi? Mujtahidligini tan olsa, u kishi qilgan ijtihodni chekkaga surib, dalilida meni gapim to'g'ri, men buni rojih deyman. Kim bu gapni qabul qiladi? Qaysi aql bu gapni qabul qiladi? Qaysi mantiq, qaysi usul bu gapni qabul qiladi? Hech bittasi. Va ulamolar o'rtasidagi ixtilofiy ijtihodlarga Sodiq Samarqandiy birodarimiz o'rtaga tushib olib, men ham haqliman deyishligini hech kim qabul qilmagan, qilmaydi ham. Undan ham xatarli gaplar bor, eshitamiz. Endi men bilan Alloh o'rtasidagi ta'abbudiy narsa deb davomida aytyaptilarki, mana shunday qilgan odam dars o'tyaptilar. Xuddi shu ishni qilinglar. Shunda ibodatni mazasini tortasizlar. Sizlar odamlarga emas, dalilga ergashgan bo'lasizlar, hadisga ergashgan bo'lasizlar, deyaptilar. Qanaqa qilib hadisga, dalilga ergashasiz? Qanaqa qilib? Ijtihod masalasida qanaqa qilib dalilga ergashasiz? Bu kishi bir odamni qo'liga pichoqni beryaptilar-da, bor palonchini deyaptilar, yuragini operatsiya qil deyaptilar.
Mana senga İbn Sino'ni tip qonunlari kitobi, mana İbn Rushdning tip qonunlari kitobi, shundan o'rganib qil, dalilga ergash deyaptilar. Buni tajribasiga ustoz kerak emas deyaptilar. Buni tajribasiga ustoz kerak emas, dalilga ergash deyaptilar. Ha, u borib odam o'ldiradi-yu. Tashqaridagi odamga aytyaptilar, tashqaridagi odamlarga. Mana dalilga ergashamiz deyaptilar. O'sha dalilni kim yaxshi tushunadi? Abu Hanifa yaxshi tushunadilarmi, Sodiq Samarqandiy yaxshi tushunadilarmi? Abu Hanifaga bo'lgan tanqidlar, yana qaytib aytyapman. Shunaqa darajada tanqidlar bo'lgan, shunaqa darajada tanqidlar bo'lgan, bu tanqidlarning hammasidan g'alaba bilan chiqqan Abu Hanifa rahimahulloh. G'alaba bilan chiqqan. Sodiq Samarqandiy birodarimiz hali paypoq masalasida turibdilar. Hali bu g'alaba u yoqda tursin, hali javob yo'q. Javrobni paypoq deb tarjima qilib olib, betahoratlikka fatvo aytyaptilar. Abu Hanifa qayoqda-yu, Sodiq Samarqandiy birodarimiz qayoqda? Qayoqda? Odamlarga buni bu ruhiyatni o'rgatyapman deyaptilar. Qanaqa ruhiyat? Odamlarga ixtilofni o'rgatyapsiz. O'sha sizning atrofingizda o'tirgan bolalar, birodarlarimiz, do'stlarimiz, ko'zingizni oching. Abrorni shaxsiyatini olib tashab, bo'layotgan ilmiy gapga yaxshilab aql bilan, izon, vijdon bilan quloq soling. Quloq soling, nima haqida gap ketyapti? Sizni islom ummatiga dushman ruhiyatda tarbiya qilib qo'yishyapti. O'zlari bilmaydi. Niyatlari to'g'ridir, xolisdir, lekin maslaklari, manhajlari, mashrablari noto'g'ri. Sizni boshqa odamlarga, musulmonlarga nisbatan nafratli tarbiyalashlikni usuli bu. Va bu deyaptilar, hech qachon tatabbu'ul madohib emas, yengilga ergashyapman deyaptilar. Tamomda sizni yengilga ergashmayapti degan gap siz bilan Alloh o'rtasida qoladi. Lekin bu masalani men xuddi mana shunday usulda millatga taqdim qilinsa, kim yengilga ergashmayapman, men dalilga ergashyapman degan gapini kafolatlaydi. Kim kafolatlaydi? Ko'p misol keltirganman, o'rni kelguncha uchun keltirib ketaman. Mana bu masalada Shofiyman, mana bu masalada Malikiyman, mana bu masalada Hanbaliyman, bunda Hanafiyman deyish. Oqibatida zinoga yo'l topsa bo'ladi fatvolarning ichidan. Mas qiluvchi ichimliklarga yo'l topsa bo'ladi. Mut'a nikohiga yo'l topsa bo'ladi. Musiqani, o'sha eng harom musiqani ham halollashga yo'l topsa bo'ladi. Ya'ni muboh doiradan chiqib, harom narsalarni halol qilishlikka imkoniyat yaratilyapti. Harom narsalarni. Nikoh masalasini aytganman. Avval o'rni kelganda aytib ketaylik. Nikoh masalasida Hanafiylar balog'atga yetgan qiz uchun valisining ruxsati shart emas degan. Chunki balog'atga yetgan qiz savdo sotiq qilsa, savdosi savdo bo'ladimi? Ha, xuddi shuning singari uni o'zining nikohiga rozilik bo'ladi. Keyinchalik uni valisi nikohni buzish haqqi bo'ladi-yu, lekin nikohi nikoh bo'ladi. Nikoh sobit bo'ladi, mahr sobit bo'ladi, nasab sobit bo'ladi. Halol nikoh hisoblanadi. Hanafiylarda. Shofiylarda guvoh shart emas. Valining roziligi kifoya. E'lon qilib qo'yadi bo'ldi. Malikiylarda e'lon qilsa hamma guvoh bo'ldi. Shu masalalarni jamlasak, men desam, vali shart emas degan masalada Hanafiyman. Men rojih ko'ryapman buni. Men tatabbu'ul mazohib qilmayapman. Yengil-yengiliga ergashmayapman. Nima qilyapman? Nikoh masalasida vali kerak emas deb Hanafiyga ergashyapman men. Dedi bittasi. Keyin guvoh kerak emas degan joyida Shofiyga ergashyapman. O'sha masalada guvoh kerak emas, men Shofiydan olaman. Desa. Endi nima bo'ldi? Guvoh ham kerak bo'lmay qoldi, vali ham kerak bo'lmay qoldi. Nima bo'ldi? Ko'chadagi bitta qizni olib kelib, o'zi nikohladim deb zino qilishlikka yo'l ochildi. Bu bitta masala. Bu Sodiq Samarqandiy birodarimiz mana shunday
xatarli qurolni odamlarga tarqatyaptilarki, bu qurolni olgan odamlar u quroldan otishni bilmay, xohlasa o'zini, xohlasa birodarini otib qo'yadi. Shunga yo'l ochyaptilar. Tatabbali madohibni uzu qarasi shu. Yana buni ommaga dars qilib o'tyaptilar. O'zaro ta'abbudiy degani insonni ibodat yuzasidan Allohga bo'lgan bo'ysunish yuzasidan qilib yurgan ishiga aytiladi. Ommaga aytyaptilar buni. Mana endi ular deb tafriqa boshladilar. Men hech qachon Sodiq Samarqandiy ular demayapman. Birodarimiz deyapman, Hafizahulloh deyapman. Bu kishi oldilarida o'tirgan birodarlarimizni bu gapdan keyin tashqariga chiqib o'sha tavsiya bilan dalilga ergashyapman deb xohlagan ishni qilib ketayotgan paytida raddiya eshitishlarini oldindan tahmin qilyaptilar, tasavvur qilyaptilar. Ha, raddiya eshitgan paytida ulamolar tomonidan ilmiy asos bo'yicha raddiyani bu ala barakatillah xohlaganini olib ketaverasizlar, din qoladimi unda deydi ular deyaptilar. Ular deganda bizni aytyaptilar. Ya'ni biz ular ana atrofidagi odamlarga bizni nafratlantiradigan, bizga nisbatan nafrat tuyg'usini solishlikdan iqtibos. Ular deyaptilar. Ular bunga qarshi chiqadi-yu deyaptilar. Kim tafrika qilyapti? Kim tafrika qilyapti? Ular tafrika qilyapti, ular mana shunaqa masalalarga nisbatan qarshilik qilyapti deb kim o'sha o'zining uski kurugida odamlarni miyasiga uqtiryapti? Xavflimi? Xavfli. Mana shundan biz xavotirmiz. Shuning uchun aytyapmiz, o birodarlar, noto'g'ri qilayotgan ishlar. Ala barakatillah olmayapman men, salishtirib, solishtirib, dalili kuchli deb olyapmanmi men deyaptilar. Xo'p, Sodiq Samarqandiy birodarim, siz dalili kuchli deb olyapsiz-da, siz dalili kuchli degan narsa haqiqatda o'sha kuchlimi yo'qligi so'roq, katta so'roq. Abu Hanifa dalili zaifga ergashib qopti-da, siz dalili kuchlikka ergashib ketib qopsiz. Kim ishonadi bunga? Imom Shofiyining dalili marjuh ekan mana bu masalada. Imom Shofiyining dalilidan ko'ra Sodiq Samarqandiy birodarimizda dalili kuchli ekan. Kim ishonadi bunga? Imom Malikdan ham kuchliman deyapsiz. Siz o'zingizni o'shalarning safiga qo'yyapsiz. Hali yuqorida aytganimdek, islom ummati ming yillar mobaynida, ya'ni asrlar mobaynida mana shular bizning imomimiz degan odamlar haqida shubha uyg'otyapti bu kishi. Imom Abu Hanifaning gaplarida quvvatsiz gaplar bor, Shofiyida ham quvvatsiz gaplar bor, Malikiylarda ham quvvatsiz gaplar bor. Bularni ichidan tanlab men kuchligiga ergashyapman. Kimman men? Sodiq Samarqandiyman men. Abu Hanifadan ko'ra kuchliroqini topganman men. Kim ishonadi bunga? Sodiq Samarqandiy birodarim. O'zingizni o'zingiz ishontirishingiz mumkin, lekin boshqalarga bu gapni gapirmang. Boshqalarga bu gapni gapirmang. Javrobni paypoq deb tarjima qiladigan darajada ilmiy saviyangiz bor. Qanday qilib siz islom ummatiga Abu Hanifadan ko'ra kuchliroq dalilni topdim deysiz? Mana shu islom ummatining parokanda bo'lishi uchun qilinayotgan eng katta xizmatlardan biri, ya'ni qo'shtimno ichidagi. O'sha dalil kuchli deb o'shani men ishlasa rozi chunki sunnatga bosh to'g'ri kelyapti. Dalili kuchli deb mana shu rojih sunnatga to'g'ri kelyapti deb ergashyapman. Bu qanaqa gap bu? Abu Hanifa sunnatga to'g'ri kelmagan olgan bo'lyaptimi shunda? Faqat Abu Hanifaga emas bu yerda hujum, Imom Shofiyga ham hujum, Imom Malikga ham hujum. Bularga ham hujum bo'lyapti. Nimaga? Ularda zaif bor, men topyapman hujjatni zo'rini deyaptilar. Endi shu kishiga ergashib yurgan
birodarlarimizni hammalarini kuzating. 99% o'zlaridan boshqa hammaga nafrat ko'zi bilan qarashadi, adashgan ko'zi bilan qarashadi, hatto kofir ko'zi bilan qarashadi. Ya'ni bu bularku sal yengilroq hozir boshlanishida mana shu maslakni, mana shu usulni rivojlantirish oqibatida IŞİD paydo bo'ldi. IŞİD qo'liga qurol olib musulmonlarni qirdi. Nimaga? Ular aytdiki, biz to'g'ri topyapmiz dedi, Qur'ondan to'g'ridan to'g'ri olyapmiz. Qanday qilib olyapsizlar? Mana faqtulul mushrikina haytu vajattumuhum. Mushriklarni qayerda topsang o'ldir deyapti Qur'on. Xo'p, bundan nima xulosa olyapsan? Sen mushriksan. I? Men mushrikmanmi? Ha, sen mushriksan deyapti meni. Endi nima bo'ladi? Ana Qur'onga ko'ra seni o'ldiraman deyapti. Mana shuning rivojlanish oqibati shu. Sen onu bilmeysen gidip yap kurtaradı ular deyipti. Ha Sadık Samarkandı siz bilmeysiz. Kim biledi onu da deyiptiler. Abu Hanife biledi. İmam Şafii biledi. İmam Malik İbni Anas biledi. İmam Ahmet İbni Hanbel biledi. Bu ümmet kim biledi degen savaldı? Müştehitler biledi dedi. Min yıl mübeynide, asırlar mübeynide müştehitler biledi deyip geldi. Endi siz Sodiq Samarqandli birodarim chiqib, kim biladi unda? Men bilaman deyapsiz. Masalan, bu di. Shuncha katta olim bo'lib turib, haligacha tahlildan chiqmaydi albonining gaplari bor. Sizlar o'zlaringiz olimlaringiz bu di degan. Buti rahimahulloh. Sodiq Samarqandli hafizahulloh birodarim. Buti rahimahulloh. Dunyodan o'tgan u kishi. Behurmat tilga olyapsiz. Va Buti rahimahullohning insofi shu darajadaki shuncha olim bo'la turib taqlid men muqallidman deyapti. Mazhabga ergashaman. Chunki mazhabga ergashishlik eng salomat yo'l ekanligini isbotlagan odamlar. Buti rahimahullohni al-madhabiyya bid'atun tuhaddidu ash-shari'ata al-islamiyya degan kitobi bor. Mazhabsizlik İslam shariatiga tahdid soladigan bid'atdir degan. O'sha mazhabsizlik deganda aynan mana shu gapni gapirgan. Shuning uchun Alboniy rahimahulloh Buti rahimahullohni taqlid qilishligini kamsitayapti. O'sha gapni bu kishi qo'llab-quvvatlayapti. Demak, bu masalada Alboniy rahimahulloh bilan bir mazhabda bular. Alboniy rahimahullohni ilm borasida makonatlari ma'lum bir doiraga aloqador xolos. Islom ummatining 98% ulamolari u kishini fiqh usul masalalarida ahli ilm demaydi. Ya'ni e'tiborli ulamo demaydi. Hadis borasida o'zlari o'rgangan ba'zi tadqiqotlari bor. U ham katta zafar topgan tadqiqot emas. Salafiylikni qo'llab-quvvatlagani uchun ma'lum bir muddat siyosiy ma'noda dastaklangan yo'nalish xolos. İmam Buti rahimahullah mukallitmen deyişliğini kamsitayapti. Sodiq Samarqandli birodarim. Hata bu. Şunca katta ilim davo qiladi, sizlar ham ilimni deysizlar. Haligacha o'zini mukallitmen deb ko'rsatgan. Shuncha katta ilmni davo qilmagan Ramazon Buti rahimahullah shuncha katta ilmli ekanligini ummat tan olgan. Men juda katta olimman demagan Buti rahimahullah. Lekin Alboniy rahimahulloh ham boshqalar ham u kishini katta olim ekanliklarini tan bergan. O'shanda bo'lsa ham men taqlid qilaman degan. Eng sog'lom yo'l taqlid. Ya'ni ulamolarga, o'zidan oldingi ulamolarga dalil deganda o'sha ulamolarni gapi bilan dalilga ergashish eng salomat yo'lligini aytgan ular. Chunki ular ko'rgan, ilmli odam ko'radi bu narsani. Alboniy rahimahulloh kitobni o'zidan o'qib o'rganib, ha, men kitobdan topib ketaveraman deb o'ylaganlar, juda ko'p masalalarda islom ummatining bil ittifoq masalalariga xilof gaplarni gapirganlar. Eng bitta xatarli gaplardan biri Falastinni Dorul kufur deb e'lon qilganlar. Falastin ahli Falastinni tashab chiqish kerak, vojib deganlar. O'zlari kitob o'qilganini oqibatida kelib chiqqan narsa.
Vacip deganlar. Falastinning aholisi Falastinni tashab chiqib ketishligidan kim manfaatdor? Falastinni bosib olayotgan yahudiylar manfaatdor. O'sha manfaatni kitobni o'qib o'zidan xulosa chiqarib Alboniy rahimahulloh fatvo bergan. Ulamolar keyin u kishini yoqasiga yopishishga. Nima deyapsiz siz deyishga? Sizning fatvoingizdan faqat dushman foyda ko'radi. Ramazon Butiy rahimahullohni ilmiy salohiyatini, makonatini, islom ummatiga bo'lgan xizmatini butun islom ummati tan oladi. O'sha tan olgan zot muqallidman degan. Ana endi haligi gap keldi. Ijtihod eshiklari yopilgan deyish bilan ummatni uxlatish yuzaga keladi deyaptilar. Sodiq Samarqandiy birodarimiz ijtihod eshiklari yopilgan degan masalani farqiga bormayaptilar. Qaysi ijtihod eshigi yopilgan? O'sha mujtahidlarimizni ijtihod qilgan eshiklari yopilgan. Ular ijtihod qilib, o'rganib, tagiga yetib, tanqidlarga javob berib, isloq qilib, to'g'rilab ijtihodni qilib bo'lgandan keyin eshikni yopishgan. Bu eshikni ochsangiz yana tanqidga uchrashingiz kerak. Asrlar mobaynida himoya, hujum bo'lish kerak. Amiq, ya'ni chuqur tarzda o'rganib chiqish kerak va yana o'sha natija chiqadi. Shuning uchun bu eshik yopilgan. Mujtahidlar ijtihod qilgan eshiklar yopilgan. Lekin bu bilan islom ummatini uxlatish yo'q. Bu bilan tayyor g'ildirakni qaytadan kashf qilishlikka ovora bo'lma deyish bor. G'ildirakni qaytadan kashf qilish shart emas. G'ildirakni ustiga boshqa narsa kashf qilaylik, yursin bu. Deyilmoqchi. Endi yangi chiqqan masalalarda ijtihod ochiq. Bu ochiq, bu islom ummatini 1000 yil mobaynida uxlamaganligi ma'lum-ku. Ijtihod eshiklari ochiq yangi masalalarda. Lekin orqadagi masalalar to'g'risida Abu Hanifaga shubha bilan qarab, buniki rojih marjuh, Imom Shofiyiga shubha bilan qarab, Imom Molikka shubha bilan qaragan deydi ummat bugungacha din kelmasa-da. Imom Shofiyini maydondan chiqarib olib, o'rniga boshqa bittasi chiqardi. Men bundan keyin derdi. Keyin yana boshqasi chiqib, endi men derdi. Mana bugun Sodiq Samarqandiy chiqib, endi men deyapti u kishi. Kim biladi? Men bilaman deydi. Noto'g'ri-ku birodarim, din o'rtamizdagi omonat. Bag'ri kenglik bo'ladi. Qarang. Oddiy, ya'ni siz bilan biz oddiy musulmonlarimiz. Kunlik ibodatimizga kerak bo'lgan masalalarda dinimiz buyurgan buyruq bilan yuramiz. Endi o'sha bolalarga aytayaptilar-ki, ijtihod eshiklari ochiq. Abu Hanifaning rahimahulloh aytgan fatvolarini o'rganib ko'rish kerak. Imom Shofiyining aytgan fatvolarini yana bir taftish qilib ko'rish kerak. Desak odamlarda bag'ri kenglik paydo bo'ladi deyaptilar. Qanaqa paydo bo'ladi? Hanafi mazhabini ulamolari dalilni o'rganib chiqilsa ham baribir Abu Hanifaning fatvosi kuchli ekanligiga isbot keltirdi-da, siz aytayotgan, o'rgatayotgan bola Abu Hanifa xato, meni fikrimda, meni xayolimda rojih kuchligi mana bu deb hadisdagi bir gapni olib ketyapti. Janjal bo'lyapti o'rtada. Hozir ixtilof faqat sizlardan bo'lyapti. Butun boshli ummatni tahoratiga, betahoratlikligiga fatvo aytibyapsiz. Odamlarni namozi botil bo'lyapti, botil namoz bo'lyapti. Javrobni lug'atdagi ma'nosi paypoq, istilohdagi ma'nosi paypoq emas. Paypoq emas u, bugungi kiyib yurgan paypoqimizga 60 yil, 70 yil bo'lib bo'lmagan narsa. Javrob mutlaqo boshqa istiloh. Ixtilof qo'zg'ayapsiz.
İslam ümmetini bağrı keng bo'ladi deb belki adovat uyg'otyapsiz. Ular deb gapiryapsiz. Ular ertaga sizlarga qarshi chiqadi da, hamma yo'lni rasvo qiladi, deyapsiz. Ya'ni bu ixtiloflarni barham berishimiz uchun nimaga mazhablar atrofida jamlanmaymiz? Mazhablar atrofiga jamlangan ulamolar bu xalqni bugunga qadar islomini himoya qilib kelmadimi? Bu kishi unaqa deb o'ylamayapti. Yana ba'zi narsalarni aytayapti. Endi bundan keyingi gaplar sunnat inkorchilari, ilmoniylar, o'sha dahriy toifalar, missionerlarning uslublariga hamohang, paralel, ya'ni yonma-yon turibdi. Ko'rasiz hozir. Noto'g'ri gap. Johillarning amallarini dalil qilib, ilmiy asoslarga fatvo beryapti bu kishi. Johillar rofliyadan qilayotgan odam bilan urushib, janjallashib, "Sen nima rofliyadan qilyapsan?" deyishi johillarning ishi bu. İlim egalari, ilimga biroz xabari bor odam uni indamaydi. Shofiy bo'lsa, shofiyda rofliyadan qiladi, omini jahri aytadi, jumhur nazdida hanafilar aytmaydi. Bu masalalarda İslam ümmeti bugünge kadar birbirini hürmet kılıp geldi. Mezhaplar birbirlerini yonma-yon zikir kılıp geldi. Her kim özünün içtihadını ilmi asasını suyantırıp geldi. Ve bunge bir kança ilmi asaslarda kitaplar yazıldı. Mezhaplarının mukarrını doğrusu da hareketler buldu. Doğru, cahıllar tamamından cancal topalarlar buldu. O cancal topalarlar ilmi asaslarga rahnı salal mıydı? Bu kişi rahnı saladı deyiptiler. Endi bazı tuhmatlar bor. Tuhmatlar bor. Nega shu ishni haram demaydi? Haramda yo'llarga bo'g'izlab ketyapti, nima rafalda deqilyapsan? Nimaga borib hammaning nazaridagi imomga o'tiryapti? Nega yo'llardagini bu maromatda ketyapti, nega haram emasdi? Nimaga endi Toshkentda uni maromatlash kerak? Shu darajada ta'assub shu darajagacha bordiki, Shofiy bilan Hanafiy turmush qursa bo'larmi yo'qmi? Bo'lmaydi deysiz-ku, Shofiyda hisob bo'lmaydi. Mana shu gaplar tuhmat. Johillarning xulosasi bilan ilmiy asoslarni yo'qqa chiqarishga harakat qilyapti. Sodiq Samarqanddagi birodarim. Mana shu gap. Shofiylardan qis olsa bo'ladimi yo'qmi? Obomaydi deyilgan. Sunnat inkorchilarining gapi. Bo'lgan shunaqa gaplar, lekin ilmiy asosdagi gaplar emas. Ba'zilar kitoblariga yozgan, ba'zilari bu fatvoni aytgan, islom ummati buni qabul qilmagan. Boshqa mazhabni o'ldirgan degan gaplarni gapiradi davomida. Noto'g'ri gap. Noto'g'ri gap. Barcha kitoblarimizda Imom Shofiyi Abu Hanifa haqlarida gapirsa, radiyallohu anhu deb gapiradi. Imom Malik boshqa mazhab haqida, Imom Ahmad ibn Hanbal boshqa mazhab haqida gapirsa, ularni maqtab gapiradi. Va ulamolarimiz Hanafi mazhabi ulamolari İmam Shofiyi haqlarida, mesela Burhonda Marg'iloniyning kitobini ko'rsangiz, Shofiyi haqlarida gap bo'lsa, hurmatini joyiga qo'yib gapiradi. İlmiy asoslar İslam ümmetinin ağır vazirlik kitaplarını, ummuhatil kitaplarını hammasi de mezhablar to'rt talasi bir-biri bilan do'st, bir-birini kabul qiladigan ekanligi aytilgan. Muxtasarda ham Shofiylarga iqtido qilsa bo'ladimi? Bo'ladi deyilgan. Ular bomdod namozida qunut duosini o'qisa, Hanafiylar qo'lini ko'tarmay turadi deyilgan. Ular rukuga kelsa, rukuga ketadi deyilgan. Uni tahorati bizning nazrimizda tahorat emas-ku desa, Shofiy mazhabiga ko'ra tahorati tahorat deyilgan. Sodiq Samarqandiy o'zlarining ya'ni o'zlari shakllantirayotgan mazhabni qo'llab-quvvatlash uchun islom dushmanlari o'rtaga tashlagan ig'vo gaplardan foydalanyaptilar. Bu gaplardan sunnat inkorchilari foydalangan, missionerlar foydalangan. Bazılar aytgan, bazılar aytgan, u bazılarning birortasini gapi maydonda emas. Boshida aytdim, Abu Hanifaning fatvolariga tanqid juda qattiq kuchli bo'lgan. Hamma tanqidni yengib chiqib ketgan Abu Hanifa rahimahulloh. Bazılar aytgan gaplarning tanqidi o'sha zahoti o'sha bazılarni ko'mib qo'ygan. Ko'milgan gaplarni bu kishi ko'tarib,
o'zlari o'rtaga qo'yayotgan 5-chi mazhabni qo'llab-quvvatlash uchun ishlatyaptilar argument sifatida. Bu argument o'tmaydi. O'tmaydi. Bu xatarligi birodarlar. Tashqarida men Hanafi mazhabidaman. Mana hidoyadan dars boshladim. Hanafi mazhabidaman, Quduriydan dars boshladim degan gapni gapirayotgan bu Sodiq Samarqandiy birodarimiz ichkari xonada, hech kim yo'q joyda o'zlariga xos bo'lgan davrada bu gaplarni gapirayaptilar. Ya'ni tashqarida boshqa yuz, ichkarida boshqa yuz. Tashqarida bu gaplarni gapirsalar, nafaqat men Saudiyada o'qiyotgan ulamolar bu kishini bosib tashlaydi. Ya'ni Saudiya salafiylarining markazi, lekin o'sha joydagi juda katta ulamolar buni bu kishini bosib tashlaydi bu gapiga. Tashqarida shu gapni gapirsa bir kun davom eta olmaydi. Tashqarida Hanafiyman deyaptilar, ichkarida mana bu masalada Shofiiy, bunda Moliki, bunda Hambaliy, bunda Hanafiy men, siz ham shunaqa bo'lavering deyapti. Siz dalilga ergashasiz deyapti. Men Hanafiyga ergasharkanman, Abu Hanifaning shaxsiy tushunchalariga ergashmayman. Abu Hanifa dalilni mendan ko'ra to'g'riroq tushunadi. Dalilga mendan ko'ra yaqinroq, ijtihodga mendan ko'ra saviyasi balandroq deb ergashaman men. Furqatda deyishyapti. Davom etyapti shekilli. Xo'p. Davom etamiz. Bir kişi savol berdi pastda. Mana shu endi domlalarni gapimi desa, ha domlalarni gapi deb. Domlalar endi haligi ular degan gapda boshqa o'zlariga bu kishiga bu masalalarida noto'g'ri ekanligini aytishi mumkin odamlarni hadaf qilib, mo'ljal qilib atrofdagilariga ko'rsatyaptilar va mujtahidman deganlar aytgan deyaptilar. Maydonda zafar topmagan masalalardan foydalanib o'zlarining shaxsiy 5-chi mazhablarini qo'llab-quvvatlash uchun foydalanyaptilar. Bu noto'g'ri. Ha, o'sha paytda bir-birini o'ldirib yorgan deyaptilar. Ha, bu johillarning amallari bilan, yana qaytib aytaman, ilmiy asosga hujum qilish to'g'ri emas. Bir paytlar palonchi Shofiiy, pistonchi Molikiy deb bir-birini o'ldirib yorgan to'tta johil chiqqan bo'lsa, hozir unaqa gap yo'q-ku. Hozir, masalan, Sodiq Samarqandiy birodarimizning bu takliflari bilan qo'liga qurol olgan odam o'zini musulmon birodarini o'ldirishlikka harakat qilyapti. Ya'ni bizni xatoda deb. Bizni xato qilgan bular, hatto bizni mushrik deb, bizni murtad deb o'ldirishga harakat qilayotganlar. Biz ularni o'ldirmayapmiz. Tushuntiryapmiz ularga. Hidoya yozilgan paytda odamlar bir-birini o'ldirardi. Mutaassiblik rivojlanib ketgandi deyaptilar. Hozir unaqa emas-ku masalan. O'sha noto'g'ri ish davom etmadi-ku. Bu kishi tanqid qilayotganini farazan to'g'ri desak, o'sha ish noto'g'ri ish davom etmadi-ku. Hozir o'ldirmayapti Shofiiy Hambaliyni. Haramda to'rtta tomonda to'rtta mazhab namoz o'qilgan, to'rt marta peshin o'qilgan deyaptilar. Hozir yo'q-ku u. O'sha paytda jaholat yuzasidan qilingan siyosiy ma'noda buni to'g'ri jihatlari bor. Siyosatni qo'lida ushlab turgan amirlar ulamolarning martabasi mavqifidan qo'rqib, ularni o'rtasida mana shu mazhablar orqali ixtiloflar o'zaro bir-birlariga adovat uyg'otish uchun foydalanishga harakat qilgan siyosiy amirlar, siyosiy odamlar. Ular bundan ma'lum bir muddatda foydalangan. O'sha paytlarda turmatdan peshin o'qilgan, to'g'ri. Lekin u davom etmadi-yu.
o siyasi mesele ekanligi o'sha siyosatchi dunyodan ketgandan keyin barham topdi. Barham topgandan keyin yana bu masalani ko'tarib, o'shanda shunaqa bo'lgan edi. Endi yana biz dalilga ergasha urishimiz kerak, mazhab yo'q. Deya urish to'g'ri emas. To'g'ri emas ki bu. Ana endi Lut alayhi salatu vesselamning qarshilarida o'sha erkaklar bilan erkaklar iflos jirkanch ishni qilib Lut alayhi salamning mehmonlarini talab qilgan odamlarga chiqib alaysa minkum rajulun rashid dedilar. Sizlarda biror dona to'g'ri odam yo'qmi deb so'raganlar. Mana shu dalilni Sodiq Samarqandiy birodarimizni mazhabsizlikka da'vatlarini xato degan odamlarga qarshi ishlatyaptilar. Xatar birodarlar. Men bu xatarni gapirar ekanman, yana qaytib aytib qo'yay. Bu xatarni oqibatida o'sha kishining atrofida turgan odamlar menga shaxsiy adovat tarqatadi. Qo'rqmayman bundan. Va bu mening zimmamdagi mas'uliyat bo'lganligi uchun aytayapman. Shaxsiy manfaatimni o'ylasam indamay ketaverardim. Mangami derdim. Gapirsam hozir ular meni yomon ko'radi, kel derdim. Unaqa emaski, bu din bu, xiyonat qilinyapti axir. Qo'pol qilib aytganda, o'sha erkak bilan erkaklar o'rtasidagi iflos ishni qilgan odamlarga bizni misol qilyapti. Sodiq Samarqandiy birodarimiz. Biz o'shunaqa ish qilyapmizmi? Dalilsiz kelib sizni mehmoningizni so'rayapmizmi, Sodiq Samarqandiy? Allohdan hayo qiling, qo'rqing birodar. Xato ish tarixda qolib ketdi, hozir u ishlarni birortasi yo'q. Har bir mazhabni tushunamiz. Faqat bir mazhab shakllangan joyda omma xalqini boshqa mazhablar bilan boshini chalg'itma. Buni dalilga ergashyapti bu ham. Deyilyapti bu ummatni birdamligi uchun. Men necha marta aytdim, yonimda rafliyadan qilib o'qiydigan o'zim yaqin o'rtoqlarim bor, indamayman. Lekin so'rasa o'tkazib qo'yaman dalil bilan. Hanafilarning dalilini kuchliligini ko'rsata olaman. Va shu bilan birga shofiylarning rafliyadan qilib namoz o'qishligiga qarshi gapirmayman. Ha, men shofiyni shunaqa deyman. Lekin sen shofiylarni bilmaysan-ki, sen Sodiq Samarqandiyni yaxshi ko'rib qolgansan, o'shaning tarjimasiga ergashyapsan, sen mazhabga ergashmayapsan. Deyman, isbotlab bera olaman buni. Va mana shu ixtiloflarni, qadimda bo'lgan adovat uyg'otgan narsalarni bugun Sodiq Samarqandiy aynan o'zlari islohot nomi bilan amalga oshiryapti. Asli islohot emas. O'zlariga ergashgan odamlarga quyyaptilar, miyalariga tushuncha beryaptilar, qolgan tashqaridagi odamlarga adovat urug'ini sochtiryaptilar. Ana endi yuqorida yana mantiqsiz gapga ketdilar. Ibn Rushdning Hidoyatul Mujtahid degan asarlari bor. O'sha asarni ko'rsangiz, asarda Shofiylar bunday degan, Hanafiylar bunday degan, Malikiylar bunday degan. Ular o'zi ya'ni rojih marjuhga loyiq odamlar, rojih marjuh deydigan odamlar. Ibn Rushdlar oddiy odamlar emas. Ya'ni Sodiq Samarqandiy emas Ibn Rushd rahimahulloh. Yoki Alboniy emas u kishi. O kişi umumən zamanasıdır, iştihad davasıya layık adamlar. Saraxsi Mabsutni zindanda turup yoddan aytgan adam. Ve o kişi o şey yoddan aytarken hemen mezheplarını aytıp Hanefilerinin delillerini, hüccetlerini keltirgen. Yoddan. Bunu yoddan aytış için hadis dairesi, Kur'an dairesi, ümmetinin bu masalalardagi ixtiloflari, ittifoqlari doirasi kuchli bo'lish kerak. Kuchli bo'lgan ular. Mana ixtilof qilmagan o'shalar.
o'sha kitobni yozgan paytlarida hamma mazhablarni gapirib, ularning dalillarini keltirib, o'zining dalilini keltirib ketgan. Xullas birodarlar, masala shu. Og'ir masala bu suhbat, ilmiy suhbat. Eshitinglar, men aytayotgan gaplarning har bittasini orqasida e'tiborli ummuxotil kitoblardan o'nlagan dalillarni keltirib beraman. Xohlagan odam bo'lsa, ilmga, talaba ilmlikka loyiq harakat qilaman desa. Agar talaba ilm bo'lmasa, tijoratchi bo'lsa, ziroatchi bo'lsa, o'zining jamiyatdagi o'rnini o'z kasbi hunari bilan, qobiliyati bilan to'ldirayotgan odam bo'lsa, birodar ko'zingizni oching. Tatabbu'ul madahib, yengiliga ergashish, to'rtta mazhabdan ham olaveraman deyish oqibatida tahoratingizga hujum bo'lyapti. Betahorat namoz o'qishingizga fatvo aytishyapti. İslam ümmetini kanını halal sanaşlikke sizge fatva berişiyipti. Siz İslam ümmetini kimden olgen bu ümmet? İslam'ını kimden olgen dese, o şey salaftan olgen. O şey salafinin en peşva imamlarige şubha uygatiyipti. İmamlarige şubha uygatiyetken adam, büyadagi imamlarını himaya kıyatken adamlarını birtinge ameydi. Ularge nisbeten düşman shakllantiradi. Siz o'sha dushmanga aylanib qolasiz. Ehtiyot bo'ling. Alloh subhanahu va taoloning diniga amal qilishda hammamiz mas'ulmiz. Lekin bilmagan narsangizda Sodiq Samarqandiy bunday degan deb tor doiraga, mutaassib tushunchaga o'tib qolmang. Ya'ni keng bo'lamiz deb Sodiq Samarqandiy birodarimiz mutaassiblik qilyapti. Mutaassiblik nima? Kim biladi? Men bilaman deyapti. Ya'ni meni aytganim to'g'ri. Shofiiylarda mana bu dalilga ergashyapman. Shofiiy bo'lgani uchun emas, men aytganim uchun bu kuchli. Hanafiylarda mana bunga ergashyapman. Hanafi bo'lgani uchun emas, dalilga ergashyapman. Nimaga? Men aytganim uchun. Bu rojih bu sunnatga muvofiq bu. Abu Hanifa bunda Shofiiydan ko'ra xato qilgan, Shofiiy to'g'ri topgan, bunda Malikiy to'g'ri topgan, Hanafi adashgan yoki Shofiiy adashgan. Bu xatarli gap. Xatarli gap. Endi bu troll profiliga kirib olib sakrayotganlarga e'tibor bermanglar. Ular nafsoniy paypoqiy mazhabini bolalari, paypoqdan boshqa narsaga yaramaydigan odamlar. Alloh taolo ularga insof bersin. Shu bilan bu suhbatni to'xtatdik, lekin bu suhbatni qayta-qayta eshitishlikni tavsiya qilaman. Yana birodarlar, hozir kuzatib turganlar, agar bu suhbatni ulaşmagan bo'lsangiz, sizdan iltimos, ulashing. Kengroq ommaga yetib borsin. Ilmga, islomning asosiga, to'g'ri talqiniga ergashishlikda bu ham bir xizmat bo'ladi. Noto'g'ri talqin, islomning mohiyatini noto'g'ri tushuntirayotgan odamlarni asl kirdikorlarni fosh qilish islomga bo'lgan katta xizmatlardan. O'sha xizmatlarga hissa qo'shishlik va islom ummatini birligiga hissa qo'shib ajrdan umidvor bo'lamiz. Savol javoblarga o'tamiz endi. Masalaga oid kimda savol bo'lsa gaplashamiz. Qanday topamiz? Xo'p. Sodiq Samarqandiy bahsga chiqsin debdilar Jahongir Ostonov degan birodarimiz. Yo, chiqmaydi u kishi. Men borgan paytimda ham bahs qilmaymiz degan edi. Mana shu masalalarni aytgan edim yuziga. Keyin atrofida ba'zi odamlar o'sha majlisda bo'lmagan, atrofida ba'zilar keldi, bahs bo'ldi, bahsda abrorni to'xtatib qo'yishdi, undoq bo'ldi, keyin iltimos bu majlisni chiqarmanglar deb yalindi degan gaplarni tarqatib yuribdi ekan ba'zi sobiq aktyorlar. Anaqa gap bo'lgani yo'q. Men bu haqida to'g'ri gaplarni gapirganman. Ularga aytganman, islom ummati amal qilayotgan sizning nazdingizda marjuh bo'lgan amal islom ummatining nazdida rojih bo'ladi. Siz bu narsalarda islom ummatini ixtilofga solmang deganman. U kishi o'sha paytda ham bahs qilmayman dedi. Odobi, axloqi yaxshi, go'zal. Birodarimiz, ya'ni musulmon odam. Lekin qilayotgan ishi İslam ümmetini o'ta xatarli
jarga sudrayotgan ish. Buni aytishimiz kerak. Qarab turib, yaxshi ko'ramiz birodarimiz, mayli jarga ketaveringlar. Amin, Allohu akbar, ertaga ko'rishamiz deb qochib ketmaymizki, oldingizda chuqur turibdi. Katta jarlik u, to'xtang deyapmiz. Meni yomon ko'rsangiz ko'ring. Lekin jar ko'rsatyapman sizga. O, jar bu, oldingizdagi jar deyapman. Bir birodarim o'sha paypoq haqida ko'p bo'lyapti-da shu gap. Aytayaptiki, paypoqqa mahs tortish haqida ixtilof bor deyapti. Ya'ni bugungi kundagi paypoqqa mahs tortayotganlarni. Men aytayapman, ixtilof yo'q deyapman. Unday dedi, bunday dedi, masalan, Ibn Usaymin unday deganlar, baloncha bunday deganlar deb menga tashadi, o'rtog'imga tashadi, menga ko'rsatyapti, mana deyapti. Men aytayapman, siz Ibn Usayminni ruschaga tarjima qilgan matnga ergashasizmi, Qur'onga ergashasizmi dedim. Qur'onda paypoqqa mahs tortish to'g'risida oyat bormi? Desam, yo'q. Nima bor? Oyog'ini yuvish haqida buyruq bor. Hadisi sharifda mahsiga mashq tortish haqida hadis bormi? Bor. Qanaqa? Mutawatir hadis. Shuning uchun yuvsa ham bo'ladi. Charimdan bo'lgan mahsiga mashq tortsa ham bo'ladi. Nimaga? Ikkalasining quvvati bir-biriga teng. Afzaliyat oyatga amal qilish imkon bo'lsa yuvasiz. Bo'lmasa mahsiga mashq tortish joiz chunki kuchi bir xil. Endi javrob haqidagi oyat hadislarga qana qilib siz mutawatir hadisni tashlab, Qur'ondagi yuv degan buyruqni tashlab olib qana qilib javrobga mashq tortyapsiz? Paypoqqa. Desam, Ibn Usaymin aytgan, Sodiq Samarqandiy aytgan. Ular qana qilib mutawatir hadisdan kuchlik ularni gapi? Qana qilib oyatdan kuchlik? Men oyatga dalilga kim ergashyapti ekan? Men bu oyat va dalillarni mujtahidlar aytgani uchun qidirib topganman. O'zim topmaganman, to'g'ri. Men mujtahidlar orqali ergashyapman unga. Lekin siz Sodiq Samarqandiy orqali paypoqqa mahs tortyapsiz. Farazan Sodiq Samarqandiy adashgan bo'lsa, javrobning istilohini bilmasdan oyat va hadisga zid fatvo aytgan bo'lsa, o'qigan namozingiz nima bo'ladi? Desam, dedi, men dedi, siz yaxshi bilasizmi, Usaymin yaxshi biladimi dedi. Men dedim, menni yig'ishtiring. Usaymin rahimahullohni emas, biz Qur'on va sunnat haqida gaplashamizmi? Ha. Qur'onda yuv degan, oyog'ini yuv degan. Hadisda mutawatir hadisda mahsiga mas tort degan. Javrob haqidagi hadisni Imom Termiziy Hasan degan hadis aslida boshqa muhaddislar tomonidan tanqid qilingan. Abu Qays bilan Huzayl ibn Shurahbinni tanqid qilgan ulamolar. Tanqid qanaqa ma'noda? Ularning gaplari Madina muhaddislariga zid deyishgan. Aynan Javrob haqidagi va masaha na'alayhi va javrabayhi kelgan. Javrabayhi va na'alayhi kelgan. Aynan shu javrabayhi degan kalimani faqat Abu Qays bilan Huzayl ibn Shurahbilning rivoyatida bu gap. Qolgan hamma mana shu hadisni, aynan shu Imom Termiziyning shu hadisini mahsiga mashq tortish deb rivoyat qilgan. Ya'ni shubhali hadis u. Tanqidga uchragan hadis. Imom Termiziy tanqid tasdiqdan ustun turadi degan. Tanqidga uchragan hadis turibdi. Tasdiqqa uchragan hadis turibdi. Tanqidni tashaladi, tasdiqni olinadi. Ya'ni Madina ahlini fatvosi olinadi. Javrob haqida kelgan hadisni mahsi haqida kelgan hadis deyilgan. O'shan uchun javrobga shartlar qo'yib, bu undoq bo'lsin, issiq bo'lsin, pishiq bo'lsin, tagi kavush qismi teri bo'lsin degan shartlar qo'yishdan ko'zlagan maqsad mujtahidlarning ijtihodi shu mahsi hadisiga kirgizib olaylik buni deb shunga urinishgan. Dedim, mana shu gapni har safar aytayapman, qo'rqmasdan bizni yomon ko'rgani uchun ba'zi odamlar paypoqqa mahs tortaman deyapti. Haramaynni imomi bo'lsa ham paypog'iga, mana shu bugungi kundagi paypoqqa mahs tortgan odamning namozi namoz bo'lmaydi. Orqada iqtido qilgan odamlar bilganlarning namozi namozi bo'lmaydi. Bilmaganlar bilmadi, endi ketdi u.
bilmaganlarga imom javob beradi. Haramayinni imomi. Voy, biz salafimiz deb, salafga ergashamiz, dalilga ergashamiz degan odamlar mana shu paypoqiy mazhabi masalasida faqat mantiqlarni gapirishyapti. Bitta siz to'g'rimisiz? Bu masalada ixtilof bor ekan-ku. Sodiq Samarqandiy paypoq dedilar-ku. Yusuf Davron paypoq dedi-ku. Misol aytayapman. Haramni imomlari ham paypoqqa mahs tortadi-ku. Mantiq bular hammasi. Ilm turibdi, Qur'on turibdi, sunnat turibdi, islom ummatining ijtihodi turibdi. Shaxsiy adovatingiz sababli tahoratdan voz kechasizmi? Olib qo'yavering. Shaxsiy adovatni yig'ishtiring, namozingizni o'ylayapman men. Yana mir quruq Amerikadagi. Tabiat buzilgan, tabiat. Birovni haqidan qo'rqmaydi. O'zini o'sha dialog mobaynida, bir odam bilan bahs mobaynida yengib chiqishligi uchun o'zini onasini fohisha devoradigan darajadagi odam. Men buni guvohi bo'lganman. O'zbekiston fohishalar yurti deb yozyapti. Masalan, Amerika O'zbekiston haqida bahs bo'lyapti-da. Men O'zbekistondaman, u Amerikada. Amerikani maqtayapti, O'zbekistonni yomonlayapti. Men aytayapman, O'zbekiston bilan Amerikani o'rtasida islomiy nuqtai nazardan ham O'zbekiston ancha afzal. Nimaga? Chunki O'zbekistonda galiboylarga ruxsat yo'q. Sen Amerikada yuribsan, galiboylarga ruxsat bor u joyda. Sen soliq to'layapsan, galiboylarga seni solig'ingdan foydalanyapti. Sen galiboy boqiyapsan u yoqda. Bir ma'noda. Desam aytayaptiki, sen deyapti, O'zbekistonda yashayapsan, O'zbekiston fohishalar yurti deyapti. Men aytayapman, onang qayerda yashaydi? O'zbekistonda. Sen onang ham fohishami shunda? Nima deyapsan sen? Desam, "Ha" deydi, mana shu gapni aylantirib o'tib ketyapti. Mana shu darajadagi bola. Bizga adovati borligi uchun paypoqqa mahs tortaman deyapti. Men betahorat namoz o'qiyman deb faxrlanyapti. Abdulla Qoraqay aytardilar. Odamning dunyo qarashi, tushunchasi buzilsa, o'zi nomus qilish kerak bo'lgan narsani gapirib faxrlanadi. Nomus qilish kerak. Men betahorat namoz o'qiyman har doim deb faxrlanyapti. Endi musannif Adham. Bugun bir post qo'ygan edim, o'sha joydan keyin ketdi ko'p narsa. Musannif Adham o'zi bir hayotda bir narsaga erishgan bola emas. Hali bir oila qurib, bir oilani boshi bo'lib, boshiga tashvish tushib, uni bir amalga oshirgan bola emas. Ya'ni albatta kambag'allik, nochorlik bu ayb hisoblanmaydi. Miskinlik ayb emas. Miskin, miskinlarni yaxshi ko'rish musulmonni xulqi payg'ambar alayhisolatu vasallamni xulqi duo qiladilar, xubbul masakin bu yaxshi, lekin bu mana shu faoliyati davrida juda ko'p sharafsizliklarga qo'l urdi. IŞİD chiqqan paytda IŞİD'ni tarafini oldi bu. IŞİD'ni tarafini olib bir qancha ishlarni amalga oshirdi. Rahim turdi degan o'sha oilasi parokanda bo'lgan, faqat o'sha haligi isyon bilan hukumatga qarshi taxtakach osib olib yuradigan oila. O'sha bilan bir bo'lib olib, o'shani gijgijlab menga nisbatan ancha ishlarni qilgan. Keyin bu o'sha Mir Rahmat bilan birga bo'lib olib, Mir Rahmat bir joyda meni haromi deb yozyapti. Bir joyda. Haromi unday-munday qilgan desa tagiga ha unaqa bo'ladigan bo'lsa manaqa deb uni tasdiqlab yozyapti. Musanni. Asabim o'ynadi o'sha paytlarda de endi. Sal o'sha paytlarda biroz jahlim chiqdi. Keyin bir kuni o'sha bizning mahallamizda Bursa kebab degan restoran bor, yaxshi restoran. Kirsam o'tiribdi. Yonida Abduvohid degan bola bor. Abduvohid. Abduvohidga farqi yo'q. Abduvohidni boshi burib qo'ygan tomonga qarab yurib ketadigan bola. Unga farqi yo'q. Unda fikr sabrajat qilish, qilyotgan ishini oqibatini o'ylash, qanaqa narsa yo'q. Lekin yaxshiliklari ko'p. Xayriya qilishlik masalasida, masalan, volontyorlik, ko'ngilli ishlarda Alloh ajrini bersin. Men bu masalalarda har doim qo'llab-quvvatlayman. Lekin u Abduvohid fikriy dunyo qarashi juda haligi yetalatma bola.
Doim şu bilen yürüptü indi Musannif bilen. Yani Musannif bunu hohlegen edek minip teşavaladigen bu adam. Musannif cüddeyen makkar, cüddehem ayyar, hohlegen peytte adablı kurunu aladigen, hohlegen peytte hıyanetini adab dairesi artıda kıla aladigen bu adam. Üçlap aldım ben. Çünkü kuyurgendim ben bunu. Çünkü hani bu bir topadan bugün peyte diyen kaçıp gitken adı üçlalmayı yürgendim. Bardım yok aslan üçledim. Sen cevap verirsen bu gepinge dedin. Sen kimme harami deyip sen dedin. Desem tillere kurup kalıp eğlenmeyi, nime deyişi bilmeyi, uyab uyabı alenlep, celenlep, hulles, Abdüvahit çakırı aldı. Abdüvahit gelip, okey indi koyun koyun dedi. Keyin bizim mahallemizde yine bir bala var. O şey, Bursa kebabı açken balalayken keyin beleşimçe. Can hürmet kılıp yürerdi bu peytler. Yaş balaydı ben mescidlerde hizmet kılıp yürgen peytimizde o şey alakalı. Şimdi şu müsennifini, tarafını alıp ular okey koyun koyun kılıçtı. Bıttı dedim. Lekin bu gap dedim, notori dedim. Sen bıttı tasdiklayarsan bunu. Takrir kılıyarsan. Takrir degeni bir adam beni, uşa mirrahmet degen, uzunu anasını fahşe degen bala, beni haramı deyip yazsa, onu takrir kılıyordu tekide. He, tora eti yapsan deyip, devam eti yaptı goya. Takrir kılıyarsan sen, ya tahkik kime yapmam ben de yaptı. Takrir tahkik bilmiydi müsennif. Hullas keyin Amerika'ya elçihanasıya kırıp çıkış masalası da gap sözler buldu. Hullas upe uşa joyda endi anı balla kelip onu tarafını agenden keyin biraz rengige kan yugurdu. Ağzıge su yugurdu. Çay pay apge bir işte. Bir nasıl kılıç tarafını alıp. Anı balla yem karasam onun tarafını alış yaptı. Ben cüde erkekçesi yaplaşmakçıydım bu bilen. Keyin aytdi ki bo'ldi, bu gap shotda qolsin dedi. Bundan keyin dedi, bu gapni tashqariga chiqarmang dedi. Abdüvahit rasmga oldi bizni selfie qilib. Buni qo'yaymi dedim, aytdim, yo'q dedim. Qo'yma dedi, u ham menam kerak emas, qo'yma dedim. Omonatmi, omonat. Bo'ldi, ketdik. Ketgandan keyin Abdüvahit shu narsani bir rahmatga jo'natgan. Abdüvahit sen omonatga xiyonat qilishlikni oqibatini bilasan? Omonat degan eding o'sha kuni. Tarqatyapsan. Men qo'rqmayman-da, lekin musannif endi o'sha mavzuni ichida tillari qurib qolganligiga yoqasidan ushlab mazasini qochirishimga ozgina qolgan paytda bolalar ajratib qo'yganligi kerak emas, aka deb Abdüvahit oldimda iltimos qilganlarini tashab yorib, men dedi palon narsani so'radim, Amerika masalasida javob bera olmadi deb montaj qilyapti. Mana shunaqangi bola. Musannif shunaqa bola. Ya'ni bu joyda uni xayriya qilishligi, unga mukofot berishli orden berganligini ko'rib Abror mazasi qochib qoldi deydi. Voy. Nimaga uni xayriya ishlariga qarshi bo'laman men? Xayriya ishlariga Alloh ajr bersin. Murkim desa shunaqa deyapti. Falon joydagi xayriyani tarqatib yuribdi Musannif Adham. Siz nima qilyapsiz deydi. Men aytdim, o'sha xayriyani men berganman, meni pulimni tarqatyapti dedim. Bo'lishi mumkinmi shunaqa narsa ham? Shu bo'lishi mumkin. Ya'ni bu emas o'lchov demoqchiman. O'lchov bu emas. Kimdir pul bergan bo'lsa, kimdir tarqatgan bo'lsa, u yaxshi, bu yomon bo'lmaydi. Men mutlaq islomga, musulmonlarga xiyonat qilayotgan, islom asoslarini obro'sizlantirishga, ulamolarga tosh otayotgan odamlardan ogohlantiryapman. Paypoqqa maqs tortganini qo'yib qo'yibdi post qilib. Keyin aytishdi menga, jo'natishdi, paypoqqa maqs tortishligidan faxrlanyapti. Maturidiylikni adashgan deyapti. Uni suhbatini qildim kecha oldingi kuni. O'zi bir oilani boshini ushlagani yo'q. Yoki bir ilmiy faoliyat yuritgani yo'q. Hammasi o'sha o'zini atrofidagi yig'ib olgan bolalarini suiiste'mol qilib yurgan bolalar. O'shaning uchun ulardan din olinmaydi, ehtiyot bo'linadi. O'rni kelgan paytida ular xiyonat qilishlikka moyil odamlar. Xo'p.
savollar yok otamız. Trollarga cevap vermeyler. Battar olsun. Nasip bulsa, yani 1-2 saat sohbet kılamızda bunlarını iz varamız. Bizi eşitip izlenip getirdi bunlar. Trollar, becerler. Hop. Bizim neç minut oldu? Bismillah. Ha, 2 saat yakın bu kurttu. Hop. Şu trollarla uğraşmaylar, trollarını kopuyorlar o zaman haline. Abrorbek Qodirjonov degan birodarimiz savol. Domda suralarni kiril harfida yodlasa bo'ladimi? Qiroatda qorilarga taqlid qilib debdilar. Yodlasa bo'laveradi, lekin taqlid qilib yodlagandan keyin bir ustozdan o'tkazib olish kerak. O'tkazib olinsa inshaalloh yaxshi bo'ladi. Lekin kiril harfidagi harflar arab harfidagi harflarni ifoda qila olmaydi. O'shaning uchun kiril harfida yodlash imkoniyati yo'q. Taqlid qilib qorilardan o'rgansangiz, simoiy bo'ladi, suluh orqali o'rganish. Ma'qul bu inson eshitib o'rgansa bo'laveradi. Lekin o'tkazib olasiz. Bir qoridan yodlagan qiroatingizni o'qib bersangiz, bo'ldi, mana shunda o'qiyvering desa, bo'ldi, joiz bo'laveradi. Savol yo'q ekan birodarlar. Abdumalik Akbarov degan birodarimiz, ustoz, o'g'il ko'rdim, alhamdulillah, ismini Muhammad qo'ydim. Haqqiga duo qiling, qori bo'lsin, ilohim intimos debdilar. Alloh taolo sizga qilingan hadiyani barakotli qilsin va hadiya qilgan zotga shukr qilishlik ne'matini nasib qilsin va farzandingizni go'zal, tarbiyali, odobli, axloqli dunyoda sizga, ota-onangizga, butun oilangizga rahmat olib beradigan, dini diyonatga xizmat qiladigan, balog'at yoshiga yetib, islom ummatiga yaxshi mutaxassis bo'lib xizmat qiladigan farzandlardan bo'lishini qiyomat kunida boshingizga toch kiydiradigan farzandlardan bo'lishini nasib qilsin. Javohir Abdullayev degan birodarimiz, paypoqqa masx tortib o'qilgan namozni qayta o'qish kerakmi ustoz? Aytvoring, 1-2 marta shunday qilganman. Albatta, qayta o'qiladi. Paypoqqa masx tortib o'qilgan namoz namoz bo'lmaydi. Bu Hanafiy mazhabi, Shofiiy mazhabi, Maliki mazhabi, Hanbali mazhabining ittifoqi bilan. Birorta ulamo ruxsat bermagan. Birorta ulamo. Mana bugungi kiyib yurgan paypog'imizga masx tortib namoz o'qiganlikka hech kim ruxsat bermagan. Ruxsat berayotganlar Sodiq Samarqandiy birodarimiz. Qayerdan olib ruxsat beryapti? Tarjimadan ruxsat beryapti. Dalildan emas. Dalilga ergashaman degan gaplari da'vo, dalilga ergashmayaptilar. Dalilda Jawrabayn kelgan rivoyat, Huzayl ibn Shurahbilning rivoyati, bu zaif. Boshqa ulamolar, boshqa muhaddislar bu hadisni munkar deyishgan, ya'ni sahih hadislarga zid deyishgan.
Huzayr ibn Şurahbilni özlerini munfarid deyişken, fakat şular etken bu gapni, başka adam etmeyen. İmam Müslim, sahih toplamın muallifi, İmam Müslim ibn Haccac, Neysaburi, rahimahullah etkenler ki, biz degenler, ayetteki yu degen buyruğunu Huzayl ibn Şurahbil ve Abu Qaysga o'xshagan odamlarni gapiga almashtirmaymiz deganlar. Mana shu gapni yozib olinglar. İmam Muslim sahih to'plamni sohibi. Sahihul Muslimni, Sahihul Muslimni sohibi aytganlarki, oyati karimada oyoqni yuv degan buyruqni Huzayl ibn Şurahbil ve Abu Qaysning gapiga almashtirmaymiz deganlar. Ya'ni buyruqni o'rniga bularning gapi o'tmaydi deganlar. İmam Muslim qanaqa odam? Sodiq Samarqandiydan million tasini birlashtirsangiz, İmam Muslim chiqmaydi. İmam Muslim İslam ummati tark qilmaydigan inson. Tark qila olmaydigan inson. Qayta o'qiysiz. Mısır'da bir ahli ilimden bir adam kelib so'ragan. Paypoqqa maqtarsa bo'ladimi deganda yo'q degan. Va dalillarni aytgan. Keyin aytganki, u men degan 6 oydan yoki 1 yildan farazan. 1 yildan beri paypoqqa maqtarib namoz o'qiyman. Nima qilaman? Qayta o'qiyman deganda men senga dalilni aytdim degan. Qayta o'qiysan degan. Qaytarib o'qiysiz. Jahongir Ostonov degan birodarimiz Sodiq Samarqandiy bahsga deb hashtag qilsak bo'ladi ustoz debdilar. Yo'q, kerak emas. O'zi bahs qilishlikka u kishi kelmaydi bu masalada. Aynan mana shu masalalarda. Chunki bu masalalarda ularning dalillari kuchli emas, shaxsiy tushunchalari, shaxsiy fikrlari va bu bahs qilib bunaqangi o'rtaga nafrat, adovat uyg'otadigan narsalarga men ham moyil emasman. Lekin ochiq oydin islom ummatiga zarar berayotgan hodisalarni ko'rganim uchun tavakkaltu alalloh deb gapiryapman. Qabul qilsa alhamdulillah, qabul qilmasa meni yomon ko'rsa ko'rsin. Dinni omonatini yetkazib qo'yibman. Xo'p, oxirgi savolni o'qiymiz birodarlar. Jamshid Abidov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Duo qiling, musofirda Allohning kalomini o'qishni boshladik. Muborak bo'lsin. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Alloh taolo zehrlaringizni ochsin. Allohning kalomini qalbingizga joylab, to'la yod olib, unga amal qiladigan, boshqalarga ta'lim beradigan bu amal qori hofiz bo'lishingizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Abdulloh Abdug'afforov degan birodarimiz, domila tog'ut imom orqasida namoz o'qish mumkinmi debdilar. Mana shu din dushmanlarini bizni ichimizga kiritayotgan ya'ni quloqlaridan quloqlarini uslubidagi savol. İmam kalimasini oldiga har doim tog'ut kalimasini qo'shishlikni buyurgan bularga. İmam İslam ummatining shiorlaridan. İmomlarga nisbatan shunga o'xshagan
ya'ni kamsituvchi gaplarni qo'shish munofiqlarning amali bo'lgan. Qur'oni Karim buni alohida hikoya qiladi. Qur'oni Karimda buni bizga alohida ta'kidlaydi. Abdulloh ibn Ubay ibn Salul imomlarni haqorat qilgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni kamsitgan. Imom tog'ut, imom saroy mulla, imom adashgan, kitob yuklangan eshak, imom mana shunaqa qilaverish munofiqlarning ishi. Va bu munofiqlardan kim manfaatdor? Islom dushmanlari manfaatdor. Islom dushmanlari shunaqa narsalarni shu Abdulloh Abdug'afforov ismi bilan kirib musulmonlarning ichida imomlarni haybatiga, ularning obro'siga tajovuz qilish strategiyasini amalga oshirishadi. Lekin bularni oqibati yaxshi emas. Alloh taolo qul abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un. Allohni uning oyatlarini ay imomlar shutdi. Qorilar, ahli ilmlarni va uning rasulini istihzo qiladilarmi? Masxara qiladilarmi? La ta'tadiru, uzr aytmalaring, qad kafartum ba'da imanikum degan. İmondan keyin kofir bo'ldilaring degan. Alloh taolo aytib turibdi Qur'onda. İmomni tog'ut deyapti, masxara qilyapti. Tog'ut imomni orqasidan namoz o'qishi mumkinmi? İmomni tog'ut degan xulosani bu mutlaq imomlarning hammasiga ommalashtiryapti. Va bu bilan o'sha islom terror dini, islom qotillar dini, islom undoq, islom mundoq deb yomon gapni tarqatadigan siyonizm tashkilotini ichimizdagi cho'chqasi bu, eshagi. Ular buni orqasidan niqtayapti, bu xangrayapti biz ichimizga kirib. İlyas Tursunov degan birodarimiz Muxtasarul Viqoyani domla dars qilsak bo'ladimi? Domla siz bilan ko'pchilikka foydali ilm bo'lardi debdilar. Yaxshi bo'lardi inshaalloh. Niyam billa qilsak yaxshi nasib duo qilib turinglar. Shunga o'xshagan ishlarni rejalashtiryapmiz. Silsilaviy darslar boshlash rejamiz bor. Ya'ni hozir tafsirdan boshlang'ich 8 ga yaqin, 9 ga yaqin darsimiz bor. Boshlang'ich kirishni tafsirga bo'lgan birinchi ilk xulosalar, mulohazalarni o'rgansa bo'ladi inshaalloh. Fiqhga va hadisga, boshqa narsalarga ham inshaalloh harakatimiz bor. Duo qilib turinglar. Alloh muvaffaq qilsin. Shahzod Ahmedov savol: "Ustoz, ilm olishni nimadan boshlaylik? Tavsiya bering, iltimos" debdilar. Birinchi Allohdan qo'rqishdan boshlash kerak. Ilm boshlanishi Allohdan qo'rqish bo'ladi. Ilmni oxiriga qanday yetishiladi desa, hamma ishni Allohga topshirish bilan yetishiladi. Abdulloh Abdug'afforov domiga shu imom bizni borib aytib 15 sutka dam olib keldik. Bir odam kelib bir ko'zimni o'yib oldi falonchi deb shikoyat qildi. Qissa narga odamni ham chaqiringlar deyishdi. Chaqirsa u narga odamni ikkala ko'zini o'yib olgan ekan. Siz agar farosatingiz joyida bo'lsa, bunaqa masalalarni ommani ichiga chiqib olib bir tomonlama gapirishingiz, gapirmaysiz. Biz qattan bilamiz sizni kim sotgan o'tda, kim qamatgan, nimaga qamalgansiz. Bir kishi bir kishini sotsa oborib 15 kunga qamab qo'yavermaydi. Unaqa gap yo'q. Ya'ni biz u repressiya davrida yashamayapmiz.
bunaqa gaplar bilan imomlarni obro'sizlantirishga harakat qilayotgan siz kimsiz siz? Sizni biz bilmaymiz ki kimligingizni. Azamatov Begzod degan birodarimiz qazo ustoz qazo bo'lgan xufton namozida faqat farz o'qiladimi yoki vitr hammi debdilar. Vitr ham o'qiladi. Vitr bizni Hanafi mazhabimizda vojib. Farzdan quyiroq, sunnatdan yuqoriroq turadi. Shuning uchun farzga yaqin bo'lganligi uchun vitrni ham qazosini o'qiymiz. Xo'p. Endi trollarga ham biroz rahim qilaylik. Bu bechoralar shtatda ishlaydi. Bola chaqasini baqish kerak bechoralar. Hozir bular o'tiraverib zerikib ketadi bizni suhbatimizdan. Shunga suhbatni tugatamiz. Akmal Shoganiyev degan birodarimiz savol vitrni bir rakat o'qisa bo'ladimi? Bizning mazhabda bo'lmaydi. Boshqa mazhablarda bo'ladi, faqat ularda vitr ikkita salom bilan o'qiladi. Ikki rakat o'qib salom berib, keyin bir rakat o'qiladi. Bizning mazhabda bir rakatlik namoz yo'q. 3 rakat namoz o'qiymiz. Vitrni aynan biz o'qiyotgan Hanafi mazhabi dalili, oshonamizdan rivoyat bor, Abu Ayyub al-Ansoriydan rivoyat bor. Bir necha rivoyatlar bor. O'sha rivoyatlar bizni 3 rakat vitr namozimizni kayfiyatini ko'rsatgan dalilimiz Hanafi mazhabi ijtihodiga ko'ra hadislarga suyanadi. Alloh taolo barchalarimizni bu suhbatdan manfaatlantirsin. İslam ummatining o'rtasiga muhabbat rishtalarini o'zi mustahkamlasin. Ixtilofga sabab bo'layotgan mazhabsizlik, ya'ni mazhabsizlik deganda umuman ijtihoddan hech kim gapirmagan gapni gapirgan odam aytilmaydi. U odam ahli bid'at bo'ladi. Ya'ni umuman u islomdan gapirmayapti u. Men Malikiylarda buni, Shofiiylarda buni, Hanbaliylarda buni olaman deyish mazhabsizlik. 5-chi mazhab bu. 4-ta islom ummati qabul qilgan mazhabni inkor qilib, 5-chi yangi mazhabni to'qiyotgan odamlar. Bular asosiy ixtilofni, adovatni tarqatayotgan odamlar. Mana shularga ham Alloh taolo o'zi insof bersin. Ilmga samimiyat bilan ergashishlikni nasib qilsin. Shaxsiy mutaassiblikdan qutqarsin. Bizni mutaassib deyishyapti. Asli eng katta mutaassib salafiylar. O'zini noto'g'ri gapini mahkam ushlab olgan, qolgan gaplarni ilmiy asosda kelsa ham tan olmaydi. Noto'g'ri bu. Alloh taolo o'sha birodarlarimizga ham haqni bildirsin, unga ergashishlikni nasib qilsin. İmam Ahmad ibn Hanbal aytadilarki, duolari bor. Ey Robbim, o'zini haq deb o'ylayotgan nohaqlikda yurgan birodarlarimizga haqni bildir va o'sha haqqa qaytishlarini nasib qildirdilar. Biz ham İmam Ahmad rahimahullohning duolarini qilamiz. Parvardigoro, o'zini haq deb o'ylab yurgan, aslan nohaq bo'lgan birodarlarimizga haqni bildirgin va haqqa ergashishlarini nasib qilgin. Bizni ham Alloh taolo o'zimizni haqni bilishlikka va unda sobit bo'lishlikka kuch-quvvat bergin. Botinni botil ekanligini bilib, undan saqlanishligimizda o'zing havl ato qilgin. Wala havla wala quvvata illa billah. Subhanaka Allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va astaghfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.